Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar, barchangizdan ekran qarshisiga qulayroq joylashib olishingizni so'rab qolamiz. Xabaringiz bor, har yili respublikamizda yosh kitobxona teletanlovi bo'lib o'tadi. Bugun ham yosh kitobxona teletanlovining Buxoro viloyati bosqichi tasvirga olinmoqda. Ishtirokchilari juda ko'p, lekin g'olib bitta bo'ladi. Aynan 20-30 yoshdagi ishtirokchilarimiz bugun o'zaro bilim sinashadilar va albatta kim ishtirokchilarimizga omadlar yor bo'lsin deb qolamiz. Hurmatli teletomoshabinlar, qolaversa tanlov ishtirokchilari. Keling, hozir sizlarga hakamlar hay'ati a'zolarini tanishtirib o'tsak. Yoshlik jurnali bosh muharriri, yozuvchilar uyushmasi a'zosi, bosh hakam Nurulla Jori. Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi mas'ul xodimi, ijodkor Sayfiyev Bekzod. Oliy o'rta maxsus ta'lim vazirligi mas'ul xodimi Boysariyev Mansur. Yosh kitobxona teletanlovi Buxoro viloyati bosqichining birinchi sharti badiiy asarlar bilimdoni deya nomlangan. Ushbu shartda ekspertlar komissiyasi tomonidan tavsiya etilgan o'zbek va jahon adabiyotiga oid kitoblarning mazmun mohiyati, g'oyasi va ahamiyatini ishtirokchilardan sharhlab berish so'raladi. Sharhlash jarayonida ishtirokchilar bilimini tekshirish maqsadida hakamlar hay'ati tomonidan qo'shimcha savollar berilishi mumkin. Ishtirokchilar badiiy asar nomini bilet tortish orqali tanlaydi. Tayyorgarlik ko'rish uchun 1 daqiqa, javob berish uchun esa 2 daqiqa vaqt ajratilgan. Mazkur shart uchun 100 ballgacha baho beriladi. Respublika komissiyasi tomonidan muhrlangan konvertni 2 xolis ishtirokchimiz hozir ochib berishadi. Marhamat, ishtirokchilarimizni taklif etamiz. Hakamlar hay'atini oldi. Marhamat. Demak, muhrlangan konvertimizni xolis ishtirokchilarimiz mana ochib berishyapti. Birinchi shart hamda birinchi ishtirokchi. Qahor va Zarnigor 7-chi maktab o'qituvchisi G'ijduvon tumani 1991 yilda tavallud topgan. Buxoro viloyat bosqichida 56 balni qo'lga kiritgan. Marhamat Qahor va Zarnigor, hakamlar oldiga yaqinroq borasiz va bilet tanlaysiz. Marhamat, ishtirokchimiz. Yunus Pari do'stom. Nechinchi bilet? 21-chi variant. 21-chi variant. O'ylab olish uchun 1 daqiqa vaqt, javob berish uchun 2 daqiqa vaqtingiz bor. O'ylash uchun tayyor bo'lsangiz, marhamat, vaqt ketdi. Vaqt tugadi. O'ylab olish uchun 1 daqiqa vaqt ajratilganda sizga javob berishga tayyormisiz? Tayyorman. Vaqt ketdi. Yunus
Yunus Pari dostonu O'zbek xalqi og'zaki ijodining yuksak namunasi hisoblanadi. Yunus Pari dostonining bosh qahramonlari Yunus Pari, Rahmat Pari va Misqol Parilarning Qariya Parilarning farzandi bo'ladi. Bu asarda Gurug'lining uylanishi holati ochib beriladi. Uning tog'alari o'rtaga olib, Gurug'lini uylantirish haqidagi fikrni bildirgan vaqtlarida men Xizr bilan yo'ldosh bo'lganman va nima Hazrat Xizrning o'zi meni ismimni qo'ygan va kun kelib Yunus Pariga uylanishim to'g'risida bashorat qilgan deb aytadi va Yunus Pari yashaydigan Chambal eliga yo'l oladi. Yunus Pariga uylanish jarayonida bir necha voqeliklar keltirib o'tiladi. Yunus Pariga boshqa bir mamlakatning ham podshosi oshiq bo'lgan bo'ladi va bu Yunus Pari'ni nimaga g'urug'liga berib qo'ymaslik uchun makr xilalar ishlatadi va bu asar bu asarda asosan o'zbek erkaklarining na qadar matonatli, sabr-toqatli va vatanni sevadigan, yorga sadoqatli inson bo'lib yetishishlari va makruh hila erkak kishiga xos emasligini, xos odat emasligini bu asarda ko'rsatib o'tiladi. Va yana asarda yana nima Gajdumbek, Ahmadbek obrazlari keltiriladi va Yunus Pari dostonida yana nima 500 ta qiz o'g'irlab ketilish holati ham ko'rsatiladi. Bu erkak kishiga xos bo'lmagan ish ekanligi bu asar oxirida ochib beriladi va o'sha aynan xat-harakatini boshqarishi kerakligi bo'ldi. Qizlar vaqt tugadi. Javob berish uchun 2 daqiqa vaqtingiz bor edi. Sharhlab berdingiz. Endi hakamlar hay'ati a'zolariga yuzlanamiz. Gajdumbek kim? Gajdumbek tog'asi. Asar yakuni nima bilan tugadi? Asarning yakunida g'urug'lik nusbariga uylanishi holati bilan tugallanadi va o'zini yurtiga olib keladi Chambil elidan. Gajdumbek kim tog'asi deb so'radi? Gajdumbek kimni tog'asi? G'urug' Ahmad emasmi? Ahmadbek va Gajdumbek obrazlari keltirilgan. Tog'alari deb nima aytiladi? Dostonda tog'alari deb keltiriladi bular ikkalasi. Pardaboy kim edi? Pardaboy. Ardaboy? Pardaboy. Pardaboy. Sinchisi edi. Takay zamonchi. Takay zamon nimaning podshosi Takay zamon Yunus Pariga oshiq bo'lgan shoh edi. Zarnigor sizni balingiz 60 ball. Hozir qolganlarni qo'ygan balni eshiting va umumiy balni eshitmasdan ketmang. Birinchi sonlardan so'ng hakamlar hay'ati umumiy ballarni o'qib eshittiradilar. Menda 63. 58 bal. Jami balingiz demak 181 bal, o'rtacha balingiz 60.3 bal. Rahmat, keyingi shartga omad tilaymiz. Bundanda yaxshiroq tayyorlanasiz degan umiddamiz. Va biz davom etamiz. Keyingi ishtirokchimiz Norboyev Nurmuhammad, Shofirkon tumani, 54-maktab, 1998 yilda tavallud topgan. Birinchi bosqichda 68 balni qo'lga kiritgan. Marhamat, variant olamiz. Xo'sh, Nurmuhammad, biletni variant raqamini aytasiz hakamlar hay'atiga. 22-chi variant, Maspochov do'stovni. O'qiganmisiz? Yo'q. Aha. Ushbu shartda baholanmaysiz va keyingi shartga tayyorgarlik ko'rishingiz mumkin. Hurmatli tomoshabinlar, biz davom etamiz. Sayliyeva Sobira, Qorako'l tumani, faol yosh, 2000 yilda tavallud topgan. Birinchi bosqichda 62 balni qo'lga kiritgan. Marhamat, Sobira, variantni hakamlar hay'atiga aytasiz. Avlodlar davonasari.
16 variant. O'qiganmisiz? Ha. Javob berishga tayyormisiz? Tayyorman. Unda 1 daqiqa o'ylab olish uchun vaqt beramiz, undan so'ng 2 daqiqa javob berish uchun vaqtingiz bo'ladi. Vaqt ketdi. Sobira o'ylab olish uchun berilgan 1 daqiqa tugadi. Javob berishga tayyormisiz? Tayyorman. Marhamat, javob berish uchun 2 daqiqa vaqt ketdi. Avlodlar davoni asari Pirimqul Qodirovning Yulduzi tullar romanining mantiqiy davom hisoblanadi. Bu romanda Humoyun va Akbar hayotida bo'lgan voqealar tasvirlangan. Roman qahramoni bo'lgan Humoyun Hindiston xalqini adolat va iymon bilan boshqaradi. U Boburning o'g'li bo'lib davlat ishlarida hamisha xalqning qalbiga quloq tutadi. Bobur o'g'li Humoyunga shunday so'zlarni ta'kidlagan edi. Hayoparast deyishlardan qo'rqmay, eng ulug' maqsadlarni ko'zlashni o'rgan. Ulug' maqsadlar ulug' iste'dodsiz va zamonasining komil insonlarsiz amalga oshmagay degan so'zlarni aytgan edi. Humoyun dunyoga kelganida Bobur xursand bo'ladi va Humoyunning o'g'li Akbar İmolli, diyonatli inson hisoblanadi. Romanda Humoyun, Akbar, Nizom, Hamida, Xonzoda begim singari obrazlar tasvirlangan. Roman bugungi kun kitobxoniga ajdodlarni xotiralarini porloq xotirlash va bugungi kunda inson o'z oldiga qo'ygan maqsadlari sari dadil qadam tashlash kerakligini yana bir bora ta'kidlab o'tadi. Humoyunning dushmani bo'lgan Sheriya baland bo'yli, qoraqosh, ko'kko'z kishi edi. U Humoyunni mahv etish uchun ko'plab hiyla nayranglar ishlatadi. Akbar esa iymonli, diyonatli inson bo'ladi. Humoyunning rafiqasi Hamida begim edi. Xonzoda begim esa Xurramshoh o'g'li vafot etadi va voqea Hijriy 375-yilda boshlangan. Voqealar Hindistonda va Agra, Dehli shaharlarida bo'lib o'tadi. Humoyun Dehlida vafot etadi. Humoyunning davomchisi bo'lgan Akbar va uning avlodlari Hindiston xalqini adolat bilan boshqarishgan. Boburiylar davlati Sobira, sizga bergan 2 daqiqa o'z nihoyasi keldi. Rahmat. Rahmat Sobiraxon. Xon bobo kim? Qaysi obraz? Xon bobo. Xon bobo? Xon bobo. Javlon Julif Qo'rqma asaridan olingan qahramon bo'lsa kerak. Asarni o'zida. Xon bobo. Keyingi savol. Humoyun Akbar dediz, xo'p. Humoyunni qolgan aka-ukalari bilan munosabat. Ukalari kim edi? Humoyunning ukalari Hindol Kamron Mirzo, Kamron Mirzo, Askari Mirzo, keyin Hindol Mirzo, Hindol Mirzo edi. Qaysi o'zaro ukasi bilan munosabati yaxshi bo'lmaydi? Kamron Mirzo. Nima uchun? Chunki Humoyun bilan o'rtasida munosabatlar yaxshi bo'lmaydi. Akasiga xiyonat qilishga urinadi va shu sababli uning ko'zlariga mil tortiladi. Chuchuk begim esa uning rafiqasi bo'lib, uning yonida birga bo'ladi va Kamron Mirzo haj safarida vafot etadi. Gapiring. Nizom haqida gapiring. Nizom haqida?
Nizom Hamida Bonuning yoshlikdagi 8 yoshda uchratadi. Uni yashaydigan joyiga to'xtaladigan bo'lsam, dengiz Jamna daryosi bo'yida bo'ladi. Hamida begimga u suzish sirlarini o'rgatadi va Hamida Bonu uni ko'ngil qo'yadi, lekin afsuski Xonzoda begimning iltimoslari natijasida Hamida Humoyunga turmushga chiqadi, chunki Humoyun 30 yoshga kirgan bo'lsa-da hali farzandli bo'lolmayotgan edi. 65 bal. Rahmat. 60 bal. Rahmat. 67. Rahmat. Demek 100 jami ballar 192 bal, o'rtacha ballar 64 bal. Rahmat. Keyingi ishtirokchiga tayyorgarlik ko'rishimiz mumkin. Demak, biz davom etamiz. Keyingi ishtirokchimiz Xayrullayeva Marhabo. Qorakol tomoni. 42-chi maktab o'qituvchisi. 1992-yilda tavallud topganlar. Birinchi bosqichda 56 balni qo'lga kiritganlar. Marhabat. Marhabo. Variantingizni akamlarga aytasiz. 14-chi variant. Assalomu alaykum. Nechinchi variant? 14-chi variant. O'qiganmisiz? Koinot oqimlari. O'qiganmisiz? O'qiganman. Demak, o'ylab olish uchun 1 daqiqa vaqt, javob berish uchun 2 daqiqa vaqt ajratilgan. O'ylab olish uchun vaqt ketdi. Rahmat, vaqt tugadi. Javob berishga tayyormisiz? O'ylaymiz kim? Yaxshilab o'ylab oldingiz. Marhamat, 2 daqiqa vaqt ketdi. Ayzek Azimov qalamiga mansub bo'lgan Koinot oqimlari asari fantastik asar bo'ladi, asar hisoblanadi, chunki asar voqealari yerda emas, boshqa sayyorada bo'lib o'tadi. Florina va Sarks degan sayyoralarda bo'lib o'tadi. Bitta yerlik kishi o'sha Florina sayyorasida kirt degan o'simlik, o'sha paxtaga o'xshagan o'simlik yetishtiriladigan bo'ladi-yu, boshqa Sark sayyorasidagilar o'sha o'simlikni nima qilib olib, Florida sayyorasini o'ziga tobi qilib olmoqchi bo'ladilar. Xo'p, o'sha yerlik kishi bu narsa nimani o'sha sayyoradagilarning asl niyatlarini aniqlab aytmoqchi bo'lganda unga o'sha ruhiyat zondini o'tkazadilar. Asardagi g'oyasi o'sha mustamlakachilik, biz o'zimizni yurtga o'sha Rossiya imperiyasini olib qaradigan bo'lsak, mustamlakachilik siyosati ham majoziy ma'noda bir sayyoraning boshqa sayyoraga o'tkazadigan mustamlakachilik siyosati asarda qoralanadi. Asar voqealari boshqa joyda bo'lib o'tadi. Valona Marsh degan qahramon bor edi. To'g'risi asar o'qiganimga 1,5-2 yilcha bo'lib qoldi-da. Yolg'on gapirmagi, boya ustozam aytdilar. Chunki bu asar 2 yil oldingi ro'yxatda bor edi-da. Men o'sha 2 yil oldin o'qiganman. Konspektlarim ham bor. Endi yana yolg'on gapirdi ustoz demanglar-u. Lekin eslaymanda boshqa joyda bo'lib o'tishi, qochib ketadilar, izdan quvadilar, shu joylari bor edi. Tashlandi, kutubxonachi degan sahifalari bor edi. O'qiganman. Lekin o'sha mustamlakachilik siyosati qoralanadi-da, paxtaga o'xshagan o'simlik bo'ladi-yu, Florina sar sayyoralarda bo'ladi. Aha, asar bo'yicha sizda ma'lumot hozircha shular. Ha, Ayzek asarni Ozod Mo'minxo'ja tarjima qilgan o'zbek tiliga. O'zi asl Ayzek Azimov menimcha millati rus bo'ladi-yu, boshqa joyda adib haqida ham ozgina, chunki o'sha paytlarda yosh kitobxon nimasida muallif haqida ham bor edi. Boshqa joyga ketib nima qilib yozganlar-da Ayzek Azimov. Xo'sh, rahmat. Marhabo. Sizga berilgan 2 daqiqa o'z nihoyasiga yetdi. Ma'lum bir sharhingiz, qolaversa ma'lumotlaringizni hakamlar hay'ati a'zolari inobatga oladi va ballarni taqdim etadi degan umiddamiz. Marhabo.
Siz hazır zohni bizga qoldirmadingiz, o'zingiz aytdingiz. Lekin o'qimagan deb aytmangda ustoz. Men o'qiganman kitobni, chunki Endi biz aytib gapiraylik. Siz gapiradigan muddatingiz 2 daqiqa ajratilgan edi. 1,5 daqiqa gapirdingiz. Yarim daqiqa havoga sovrildi. O yarim daqiqadan ko'proq mana shu holatni tushuntirishdi. O'zingiz aytdingiz. Endi bizning navbatimiz gapirish. Xo'p. Sizni o'qimagan degan xayol bormadi. Xo'p, mayli o'qigansiz, lekin javob berishda to'laqonli javob bera olmadingiz. Sizni mana shu narsangizni, rostgo'yligingizni hisobga olib, sizga 30 ball baho qo'ydim. Rahmat. 35 ball. 35. 35 ball. Rahmat. Yuqori ham qo'ydingiz. Demak, umumiy ballari 100 ball, o'rtacha ballari 33.3 ballni tashkil etdi. Rahmat. Rahmat. Keyingi shartga tayyorgarlik ko'rishingiz mumkin. Hurmatli teletomoshabinlar, biz davom etamiz. Navbat Yarash va Mohlaroyimga. Shofirkon tumani 10-chi maktab. 1997 yilda tavallud topgan. Birinchi bosqichda 76 ballni qo'lga kiritganlar. Marhamat. Marhamat, variantingizni aytishingiz mumkin? 23-chi variant, Graf Monte Cristo asari. O'qiganmiz? Ha, o'qiganmiz. O'ylab ko'rish uchun 1 daqiqa vaqt, javob berish uchun 2 daqiqa vaqtingiz bor. Marhamat, o'ylab ko'rish uchun 1 daqiqa vaqt ketdi. Vaqt tugadi, Mohlaroyim. Tayyormisiz? Javob berish uchun 2 daqiqa vaqt ketdi. Demak, fransuz yozuvchisi, buyuk fransuz yozuvchisi Aleksandr Dyuma qalamiga mansub Graf Monte Cristo asari. Asar voqealari, demak, 1815 yil voqealaridan boshlanadi. Asarning bosh qahramoni Edmond Dantes, oddiy faraon nomli kemaning nimasi, kapitan yordamchisi, o'zi sof, demak, vijdonli, diyonatli obraz sifatida gavdalandi. Uni bevosita yorqin faoliyatiga daglarni, shu kemada hisobchi bo'lib ishlovchi daglarni uyushtirgan, u daglar boshligidagi uyushtirilgan tuzoq natijasida u, demak, ifqalasi mahbusga aylanadi. Bu, demak, ifqalasida keyinchalik hayotini belgilab berishda asosiy o'rin egallagan Abbat Faria bilan uchrashadi, ko'pgina bilimlarini undan oladi hamda uni, demak, o'zini ma'naviy otasi sifatida biladi va shu ular o'rtasidagi yaqinlik natijasida Abbat Faria o'zini Sapada tomonidan yashirilgan Graf Monte Cristo rolida yashirilgan boylikni merosxo'r sifatida e'lon qiladi Edmond Dantesni. Oxir oqibatda Fariyani, demak, o'lgandan keyin uni kafaniga berkinib ifqalasdan qochishga muvaffaq bo'ladi hamda bu boylikni o'zlashtirib oradan 10 yil vaqt o'tgandan keyin o'zini bevosita dushmanlaridan uni faoliyatiga tuyg'uni o'qib bergan hamda uni sevgilisini undan tortib olgan kishilarni asta-sekinlik bilan o'chirishga harakat qila boshlaydi. Demak, asarni eng asosiy g'oyasi sifatida insoniylik, insoni sof vijdoniylik hamda birovga qazigan cho'g'ga oxir oqibatda baribir o'sha cho'g'ni egasini o'zi tushishi, dunyoda qilgan birorta yomonlik javobsiz qolmasligi asosiy g'oya sifatida ilgari suradi. Bundan tashqari Albert Morster hamda Mercedesni o'rtasidagi o'zaro ota-ona hamda bola o'rtasidagi munosabatlar orqali ona bolalik munosabatlari ham yaxshi yoritilgan hisoblanadi. Bundan tashqari oxir oqibatda
o'ziga yaxshilik qilgan Edmonddan tez shu qiyinchilik vaziyatida unga yaxshilik qilgan Morelga ham yaxshilik qiladi hamda uni unutmaydi. Ya'ni yaxshilik javobsiz qolmasligini ham asosiy isbotlardan biri hisoblanadi. Uni kim Morelni o'g'li Maksimiliani o'zini demak o'g'li sifatida ko'radi va o'zini merosxo'ri deb e'lon qiladi Morel bilan Valentinani. Keyin oxiri oqibatda Gay deb vaqt tugadi. Javob berish uchun berilgan 2 daqiqa o'z nihoyasiga yetdi. Rahmat, minnatdorchilik bildiramiz va hakamlar hay'atiga yuzlanamiz. Xo'p, rahmat. Muxlisroim bu eng klassik bir fransuz adabiyotini va Jumani eng ajoyib asarlardan biri. Faqat bitta narsani aniqlashtirib o'ramiz. Hozir Muxlisroim filmdan farqli ravishda bu fransuzlar ham ishlagan, rus kino rejissyorlari ham ishlashgan. Farqli jihatlari bor, o'sha joylariga bir to'xtalib o'tsak. Farqli jihatlari bor, mana eng bizlar uchun shedevr bo'lgan, mana shu rus kino ijodkorlarida undan ishlangan, barchamizga ma'lum bo'lgan qism mana shunda. Faqat voqealar ketma-ketligi biroz o'zgargan. Misol uchun, Abad Buzoni ko'rinishida birinchi bo'lib o'zini tikuvchi qo'shnisini yoniga keladi, qahvaxona nimasiga, qovoqxonasiga. Ana shu narsa uni o'limi o'sha yerda tasvirlanadi. Bir deydi o'sha yerda birinchi marta, lekin uni o'limi bu yerda sodir bo'lmagan edi. Uni ana bu Bertuccio bilan birgalikda, ana bu nimani o'g'ri bo'lgan Bertuccio bilan birgalikda uni Graf Montecristo'ni uyiga kirgan paytida o'sha paytda o'lgan bo'ladi. Bertuccio unga pichoq sanchib o'ldirgan bo'ladi. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ladi. Juda ko'p ta'rif berib ketmaylik qolganiga. Xo'p, keyingi masala mana shu hozir Valentina obrazini to'xtalib o'tdingiz-da. Bu Valentina kimni qizi edi? Uni Vilforna, prokuror Vilforna qizi edi. Birinchi nima markizdan tug'ilgan, birinchi nigohdan tug'ilgan qizi. Uni hayoti ham juda tahlikali bo'ladi. Ikkinchi o'gay onasi yoki birinchi marta uni meros uchun zaharlashga harakat qiladi. Graf Montecristo uni qutqarib qoladi. Oxir oqibat uni o'lgan deb ko'rsatib, keyin oxirida qutqarib qoladi. Abbat Faria o'zi asli boyliklarni to'plash, ya'ni unga boylik qayerdan kelib qolgan bo'ladi? Bu kardinal Sapadani asli boyligi edi. Mana shu nimadagi Italiyadagi Rim papasi nimasidan qochib qutulgan, mana shu o'zini boyliklarini Graf Montecristo o'roliga yashirgan edi. U o'zini jiyanini merosxo'r deb e'lon qilgan edi, lekin o'sha jiyani ham Rim papalari tomonidan o'ldiriladi oxir oqibatda. Ikkalasi ham o'ldiriladi. Rahmat. Mahlaroyim sizga 70. Rahmat. 72. Yetmiş bal. Yetmiş. Demek cami toplayan baliz 212 bal. Ortaçı baliz 70.6. Rahmat sizni kuzatib qo'yamiz. Keyingi shartga omad tilaymiz. Navbatdagi ishtirokchimiz Gadoyeva Zarnigor, Vobkent tumani. 5-chi maktab o'qituvchisi. 1994-yilda tavallud topgan. Birinchi bosqichda 60 balni qo'lga kiritgan. Assalomu alaykum Zarnigor, marhamat variantingizni o'qib eshittirishingiz mumkin. 17-chi variant, Podarkush dramasi. O'qiganmisiz? O'qiganman. O'ylab olish uchun 1 daqiqa vaqt, javob berish uchun esa 2 daqiqa vaqtingiz bor. O'ylab olish uchun vaqt ketdi. O'ylab olish uchun berilgan 1 daqiqa o'z nihoyasiga yetdi. Javob berishga tayyormisiz? Tayyorman. Javob berish uchun 2 daqiqa vaqt ketdi. Podarkush dramasi bilamizki, Behbudiy qalamiga mansub. Bu nima dramani birinchi boshlab bergan desak biladi Behbudiyni bemalol. Bu drama orqali biz ko'ramizki, nima adib o'sha
ilimsiz bolaning ahvoli qay daraja nima oqibatlarga olib kelishini yaqol o'sha maqsad qilib oldiga shuni qo'yadi. Ilimsizlik o'sha nimalik ilimsizlikni qay oqibatlarga olib kelishini o'sha ota va o'g'il munosabatida o'sha boyning o'g'li ilimsizligi boy bo'lsa ham o'g'lini nima ilmiga umuman pul sarflamasligi oxir oqibat u o'g'il o'zining otasining qotiliga aylanishi va o'sha nima yomon bolalarga qo'shilib qolishi va ular bilan birgalikda o'zini uyiga o'g'irlikka tushib o'z otasini qotiligacha borishlik bu aynan o'sha davrning fojiasi edi. Aynan bu ota o'g'il munosabatida o'sha paytdagi tuzumni ochib bermoqchi bo'ladi. Chunki nima biz mustamlakachilik tuzumi davrida ko'pchilik nima shu holga aynan bular emas nima to'yimrot yoki o'sha boy yoki bu yerda nima rus ilmini olib kelgan ziyoli haqida gapiradi tangri qo'l obrazlarini ko'rishimiz mumkin bular orqali o'sha paytdagi tuzumni biz ko'z oldimizga gavdalantiramiz bu barcha yerlarda sahnalashtirilgan bundan ibrat olsak arziydi onasi ham qarg'aydi o'sha o'g'lini sen keyin bir kishini tilidan aytib o'tilganki bizning ilmsizligimiz nimaligimiz shu oqibatlarga olib keldi ilmsizligimiz tufayli biz shu hollarga yurimiz shu asosiy maqsadi shu ilmsizlik domiga tushib qolgan odamning ayanchli holatga tushishi chunki padar kush bu ota qotili otaning qotili degani bu biz uchun kechirilmas gunohlardan biri sanaladi sizga berilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi qoyil 2 daqiqa so'zlab oldingiz Hayajonlanib uyqiganman. Savol bersinlar. Yo, savol berish majburiyati yo'q hakamlar hay'atida. Faqat bitta savol tug'ilyapti bizda. Siz o'zi qachon o'qigansiz bu asarni? Uyqiganman. Qachon o'qigansiz? Nimaga bironta fakt yo'q? Bironta man aytingchi, qanday qahramonlar bor? Qanday kimlar ijobiy qahramon, kimlar salbiy qahramon? Umuman bironta siz aytayotgan narsalar to'g'ri. Bekerga boshlovchi ta'kidlamayapti bu 2 minutga olib borganingizni. Chunki biz faqat bitta gapni 2 daqiqadagi takrorini ko'rdik-da hozir. Asar haqida shirsi eshitmadik. Asar haqida gapirib bering. Mana qahramonlarni ayting, masalan, mana shu qahramonlar bor, bular ijobiy rolda, bular salbiy rolda. Bo'y salbiy. Yo, ismlari bormi ularning? Bo'yning ismi. Qayerda bo'lyapti voqealar? Nima o'zi siz aytgan narsani xohlagan odam xohlagan shaklda aytib berishi mumkin. Buning uchun asarda ham hatto o'qish shart emas-da. Hozir siz aytgan shaklda sharhlash uchun. Shu bo'yning uyda ziyoli va bo'y suhbati bo'lib turadi. Rusmasini olgan. O'sha Tangriqul obrazi bor. Tangriqul uyg'urlikka kiradi Temurot bilan birgalikda uni obrazlar. Narsam hayajonlanib aytib berishga. Mahbuba, sizning oldingi ishtirokchi, yo'q. Hozir Xayrullayeva marhabo, xuddi shu ahvolda. U lekin tan oldida 2 yil oldin o'qigandim. Mana shunday qahramonlar bor. Lekin hozir yodimdan ko'tarildi degan gapni ayta oldi. Siz o'qidim deyapsiz, gap deyishning. Siz o'qidim deyapsiz, fakt keltirmayapsiz. Boyning o'g'li o'sha boy bilan biladigan ziyoli. Yo'q, sizni gapiradigan paytingiz o'tib ketdi. Siz endi eshitadigan paytga keldingiz. Sizni balingiz 20. Menda 25 bal. Bali men bu kishini aytganim o'sha Tangriqul degan obraz uchun boy obrazini lekin u yerda Xayrullo uni o'qitib kelgan mirzosi bor edi ilmni targ'ib qilgan u joyi bor qolib ketdi misol uchun yoki o'sha qarama qarshi ota bilan o'g'il o'rtasidagi ziddiyatlari kelib chiqishiga yoki o'sha yerdagi nima deydi padarkush ota haqiqatdan ham u padarkush Abdullatovga ham nisbatan ham ishlatib ketaversak bo'ladi biz sizdan so'ragan narsaki o'sha dramani kuchi asosiy bu drama sahna asari masalan sahnalashtirishiga asos bo'lgan narsalarni motiv nima kulminatsiyasi deymiz-ku kulminatsiya nuqtalarini
bir chiroyli yoritib berganingizda menimcha o'ylaymanki hakamlarimiz yuqori ball qo'yadi. Men imkon qadar sizni ma'lumotlaringizni mana bu yerga yozib qo'ygan ma'lumotlaringizdan kelib chiqib men 27 ball qo'ydim. Rahmat. Umumiy ball. Jami balingiz 72 ball, o'rtacha balingiz 24 ball. Rahmat, keyingi shartga tayyorgarlik ko'rishingiz mumkin. Navbatdagi ishtirokchimiz Shoim va Gulshod, Buxoro shahar 40-chi maktab o'qituvchisi. 1996 yilda tavallud topgan. Birinchi bosqichda 88 ballni qo'lga kiritgan. Assalomu alaykum Gulshod, marhamat, variantingizni o'qib eshitishingiz mumkin. 19-chi variant Go'rog'lining tug'ilishi dostoni. O'qiganmisiz? O'qiganman. O'ylab ko'rish uchun 1 daqiqa, javob berish uchun 2 daqiqa vaqt ajratilgan. O'ylab ko'rish uchun 1 daqiqa vaqt ketdi. O'ylab ko'rish uchun ajratilgan 1 daqiqa vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Sharhlash uchun 2 daqiqa vaqtingiz bor. Marhamat, vaqt ketdi. Go'rog'lining tug'ilishi doston Muhammad Jonmurod o'g'li Pelkan shoir tomonidan kuylangan bo'lib, bu doston o'zbek xalqining qadimiy davrlardan bo'lgan voqealarni bayon etadi. Asar qahramonlari Go'rog'libek, Ravshanbek, To'liboysinchi, Odilbek, Shohdorxon, Ravshanbek kabi obrazlardan iborat bo'lib, bunda demak Odilshohning o'g'li Odilshohning To'liboysinchiga hayajonlandim, uzr. Ha. Shoshmang, vaqtingiz bor. To'liboysinchiga Bibi Oyshaning turmushga chiqishi bilan boshlanadi. Turmushga chiqishi bilan boshlanib, unda Ravshanbekning tug'ilishi, keyin Ravshanbek tug'ilgandan so'ng bular yurtiga Shohdorxonning hujum qilishi, Shohdorxon hujumi natijasida Hamzaning uni olib ketishi va olib ketishi natijasida Ravshonxonni tarbiyalashi. Bundan tashqari dostonda keyinchalik Bibi Hilolga uylanish natijasida undan Go'rog'lining tug'ilishi, ya'ni onasi vafot etgandan so'ng Go'rog'lining tug'ilishi qabrda tug'iladi va bundan tashqari qabrda uni chiltovlar va Xizr qo'llab-quvvatlaganligi natijasida uni demak baytal sutini emib katta bo'lishi, undan keyin Rustamning uni katta qilishi kabilar tasvirlangan. Bundan tashqari Go'rog'libekning keyin o'zini anglab yetishi natijasida yurtiga, Chambil yurtiga qaytib kelishi va bu yerda amak tog'asi Ahmadbekka uning Arab shohning qizini olib kelib berishi tasvirlangan asarning g'oyasiga ahamiyat beradigan bo'lsak, o'zbek o'g'lonlariga xos bo'lgan mardlik, jasorat kabi tuyg'ular, sof sevgi kabilar tarannum etilgan. Bundan tashqari asarda Go'rog'libek orqali o'z maqsad yo'lidan hormay to'lmay harakat qilishi kabilar tasvirlangan. Asarni bugungi kun bilan bog'laydigan bo'lsak, bugungi kunda yoshlarimizga maqsad yo'lida og'ishmasdan borishi, o'z oldiga qo'yayotgan maqsadlarni doimo olib borishi tasvirlangan. Rahmat, tashakkur. Go'rog'lining onasining ismi nima edi? Go'rog'lining onasining ismi Bibi Hilol edi. Bibi Hilol, savol beringmi? Hayajonlanib juda yaxshi o'qigan edim. Yaxshi, rahmat. O'zi Go'rog'li turkumini boshlanishi ham o'sha Go'rog'ning tug'ilishi bilan boshlanadi. Xo'p, Rayhon arab qaysi mamlakatni podshosi? Zangar yurtining podshosi. Zangar? Zangar yurtining podshosi Yo'mit Chambilbelga o'sha hujum qiladi u. Shirvon emasmi? Yo'q. Zangar yurtining podshosi. Aniq.
keyin Shirvonda yashlab o'qiysiz. Endi Xoldorxon degan kim edi u yerda? Xoldorxon degani mahram bo'ladi. Kimni mahram? Xoldorxon kimni mahram? Mana Odilxon nima yurtiga bostirib kirgan kim shoh edi, kim edi? Odilxon yurtiga bostirib kirgan Shohdorxon edi. Aha. Uning mahrami Xoldorxon edi. Xo'p. Bostirib keldi, nima? Bostirib kirdi. Bostirib kirgandan so'ng, demak, uning o'g'lini asirlikka olib ketishadi. Asirlikka olib ketgandan so'ng, Ravshanbekni Hamza ismli bir inson ularning farzandi bo'lmaydi, katta qiladi. Ya'ni o'sha sochlarini uzun qilib o'stirib, yaxshi tarbiya qiladi, lekin o'zining farzandi bo'lmaganligi uchun ularga oqibat qilmaydi. Oqibat qilmagandan so'ng, uni sotib yuborishadi. Bo'ldi, yetadi. Gulshod, 71 balingiz. Rahmat ustoz. 73. Rahmat. Boshqa asar bo'lsa 68 ball. Rahmat. Jami balingiz 211 ball, o'rtacha balingiz 70.3. Rahmat. Demak, navbatdagi ishtirokchi Xudoyberdiyev va Shahnoza. Vobkent tumani 7-chi maktab o'qituvchisi 1992 yilda tavallud topgan. Birinchi bosqichda 56 balni qo'lga kiritgan. Marhamat, minbar. Demak, Shahnoza, variantlaringizni eshitirishingiz mumkin. Javlon Joliyevning Qo'rqma asari. Mikrofon. Javlon Joliyevning Qo'rqma asari. Bu asarni o'qigandim. 3-chi variant. O'qimagan bo'lsangiz, o'z-o'zidan ushbu shartda baholanmaysiz. Keyingi shartda omad tilaymiz. Navbatdagi ishtirokchimiz Muhammad va Mahbuba, Buxoro tumani. 13-chi ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabi o'qituvchisi 1993 yilda tavallud topgan. Birinchi bosqichda 82 balni qo'lga kiritgan. Mahbuba, marhamat. Variantingizni eshitirishingiz mumkin. 8-chi variant, doktor Jivago asari. Asarni o'qiganmisiz? O'qiganman. O'ylab olish uchun 1 daqiqa vaqt. Vaqt ketdi. Vaqt tugadi, Mahbuba. O'ylab olish uchun 1 daqiqa taqdim etilganda. Javob berishga tayyormisiz? Tayyorman. Javob berish uchun 2 daqiqa vaqt ketdi. Adabiy janrlar katalogida katta muvaffaqiyat bilan o'sha davr adabiyotini, ijtimoiy-siyosiy manzaralarini, qolaversa insonning ruhiy evrilishlarini hamda tektonikalarini batafsil yoritib bergan. O'sha davr zamondoshlari hamda bugungi kun kitobxonlar tomonidan yakdillik bilan e'tirof etilayotgan shedevr asarlar talaygina. Aynan mana shunday asarlar sirasiga biz Boris Pasternakning Doktor Jivago romanini ham kiritishimiz mumkin. Ushbu asar 1957 yilda yozilgan bo'lib, 1958 yilda aynan mana shu asar tufayli
tufayli rus adabiyotining epopeyasiga qo'shgan xizmatlari uchun Boris Pasternakka Nobel mukofoti beriladi. Ammo yozuvchi Rossiya korchalonlarining ta'siri natijasida Nobel mukofotidan voz kechadi. Doktor Jivago asarining asosiy g'oyasi 1918-1917-yillarda bo'lib o'tgan Oktyabr inqilobi hamda undan keyingi Rossiyadagi urushlar, ayni mana shu talatoplar inson ruhiyatidagi tanazzullarni ko'rsatib berishdan iborat edi. Asarning bosh mavzusi urushga nisbatan nafrat, urushni qoralash har qaysi zamonda ham kishilarning ongida, ularning hayotida, har doim har qayerda ham insoniyat uchun buyuk fojia bo'lgan urushlarga chek qo'yish, urushlarga nisbatan nafratni ko'rsatib berishga harakat qilgan Pasternak. Asar qahramoni bo'lmiş Jivago onasining ismi Maria Jivago bo'lganligi uchun o'ziga Jivago taxallusini tanlaydi va u keyinchalik sujet davomida Larisa Fyodorovna, Tonya bilan sevgi qissalari, hayoti tasvirlanib berilgan. Oxirida doktor Jivago yurak xurujidan kasallanadi. U bir necha urushlarga qatnashadi, bir necha qahramonlarni, urush qahramonlarini davolaydi. Va ana shu yerda asarda inson bashariyat tafakkuriga ta'sir etuvchi omillar talaygina. Masalan, bitta obrazda buni ko'rishimiz mumkin. Pamfil Palix obrazda u urushdan shu qadar qo'rqadiki, qo'rqqanidan o'zining xotini, bola-chaqalarini qizillar qo'liga tushmasligi uchun top chopib tashlaydi. Asarning bugungi kundagi ahamiyati bu biz yoshlarga vaqt tugatmoq bor, rahmat. Rahmat, rahmat, rahmat. Shukrona aytishlar. Xudo xolasa davomli ikkinchi shartda davom ettirasiz. Hakamlar hay'ati. Nimani Jivago ismi kim? Yuri Aleksandrovich Jivago. Larisa nima jinoyatga qo'l uradi? Nima jinoyatga? O'ldiradi. Kimni? Strelnikovni. O'zini erini. Keyin Larisa bilan qayerda tanishadi, qayerda yashirinadi va ularni oldiga kim boradi? Larisa bilan yoshlik chog'larida tanishgan bo'ladi u. Keyin ancha maktabda. Endi adashmasam. Tanışken joyu. Kutubxonada görüşken esimde. Kutubxonada görüşüp sohbetlaşadı. Maktabda adaşmasam tanışkandı. Kim öyle qayerda yaşırnadı? Yuri Jivago bilan Larisa. Qayerda yaşırnadı? Esli olmadı. Şunda ularning yoniga bir kişi boradi. Go'yo najotkor bo'lib. Sizlarni qutqaraman men deb. Sharh qismi yaxshi, lekin mana bu dastlabki 40 soniyani ko'proq o'sha asar atrofidagi mulohazalar bilan sarfladingiz, ko'proq bizga o'sha asar haqida, o'sha uni qahramonlari, umuman asarda ichida ki narsalarni aytsangiz ma'qul bo'lardi. Lekin endi mayli, shu narsalarga oydinlik kiritib olaylik. Farzandlari kim edi? Larisa'nın, Lara farzandıydı. İsmi kim? Lara. Hazır siz özünüz tafsilotlaringiz bilan ham chalkashib qolyapsiz. Aniq savollarga javob bera olmadingiz. 58 ball. Olmuş ball. 56 ball. Jami ballaringiz, demak, to'plagan ballari 174 ball, o'rtacha ballar 58 ball. Rahmat, tashakkur. Biz esa davom etamiz, hurmatli tomoshabinlar. Endi esa Nazarova Gulruh, 18-maktab o'qituvchisi, Romitan tumani. 1995-yilda tavallud topgan, birinchi bosqichda 68 ballni qo'lga kiritgan. Marhamat Gulruh. Variantingizni eshitirasiz. 5-chi variant. Cho'l bo'risi asari. Asarni o'qiganmisiz? Asarni 2 oy oldin o'qdim, tanishib chiqqanman asarni. Demak, o'ylab ko'rish uchun 1 daqiqa vaqt, javob berish uchun 2 daqiqa vaqt ajratiladi. O'ylab olish uchun 1 daqiqa vaqt ketdi.
Rahmat. O'ylab olish uchun bir daqiqa vaqt ortda qoldi. Javob berishga tayyormisiz? Javob berish uchun 2 daqiqa vaqt ketdi. Taniqli olmon yozuvchisi Hermann Hesse qalamiga mansub bo'lgan Cho'l bo'risi asari Sanjar Sodiq tomonidan o'zbek tiliga tarjima qilingan. Asar voqealari yozuvchining xolasi uyida ma'lum bir o'sha Hermann ismli bosh qahramonning tashrif buyurish hodisasi bilan boshlanadi. Asar bosh qahramoni Hermann Hesse juda ham o'qimishli, uyida ko'p kitoblar saqlaydigan qahramonlardan biri edi. Keyinchalik u bu ijaraga turgan uydan ketadi-yu, ketgandan keyin esa yozuvchimiz asar qahramonining kundaligini topib oladi va uning esdaliklari asosida boshdan kechirgan voqealarni ko'radi. Asarning bosh qahramoni Hermann Hesse 50 yoshlardagi shaxs bo'lib, asar davomida keyin Hermann ismli qizni yoqtirib qoladi. Ammo uni unga shunday shart qo'yadiki, keyin men senga raqsni o'rgataman deydi. Raqs o'rgatgandan keyin esa sen meni o'ldirishing kerak degan nimani qo'yadi. Asarning boshidan oxiriga qadar e'tibor qaratadigan bo'lsak, bu qahramon orqali o'zi asar psixologik asarlardan biri hisoblanadi. Hermann bosh qahramon o'zi Harry bu asardan oxirida boshidan to oxiriga qadar sal hayajonlanyapman. O'zining ichki meni bilan kurashadi. Ya'ni ichki men hamda tashqi men orasida ma'lum bir kuchayish. Aynan shu asar orqali o'sha davrdagi Germaniyadagi muhit ham tasvirlangan. Bu asarda bugungi kun bilan bog'laydigan bo'lsak, aynan odamlardagi loqaydlikni yo'qotishga o'z irodasiga qarshi ish tutmaslikka, yana shu bilan birgalikda inson psixologiyasining murakkab ekanligini bu asar yana bir marotaba ko'rsatib o'tadi. Asardagi yana bir qahramon, ya'ni o'sha Hermann buning sevgan qizi ham bor. Bu shu qahramon orqali esa o'z irodasiga tayanib ish ko'radigan qahramonlardan biri qatorida. Vaqt tugadi, Gulruh, rahmat sharh uchun. Hayajonlandim. Hayajonlanganingiz faktlarda sezildi. Masalan, mana birinchi gapingizni o'zidanoq xato gap aytdingiz. Masalan, yana bizni tilimizga Sanjar Sodiq tomonidan tarjima qilgan dedingiz. Aslida nemis tilida Mirzal Akbar tarjima qilgan romanni. Keyin bosh qahramon Hermann Hesse dedingiz, lekin aslida u Harry Haller. Asar bosh qahramon. Ikkita faktni eshitdik biz, u ikkovi xato bo'lib chiqdi. O'zi nimaga cho'l bo'risi, nima g'oya, nimaga u bo'ri? Nima demoqchi muallif? Nimaga boshqa odam hayvanmas? Tanasida odam hamda bo'ri obrazi yashaydi ma'nosida asar shunday nomlanilgan. Ya'ni shu asar orqali qahramonda ham ezgu xususiyatlarni, ham insonda bo'ladigan husurlarni ham keltirib o'tadi qahramon. Ijtimoiy psixologik asar. Nimaga aynan bo'ri? Asarda nimaga bo'rini tanladi u? Nimaga masalan sher emas, tulki emas? Chunki yondosh tasvirlarda ham aynan bo'ri bilan bog'liq holatlar uchraydi. Shuning uchun deb o'ylayman. Ha, chunki bu aynan so'rayotganim o'sha asar g'oyasi ochilmadi bizda hozir. O'shaning uchun agar sizda fikr bo'lsa. Asar g'oyasida bu asar boshidan to so'nga qadar shu ichki dunyo hamda tashqi dunyo orasidagi kelishmovchilik. Endi bo'rida o'sha yirtqichlik o'z nimaga xos bo'lgan xususiyatlar aynan qahramonda ham gavdalanadi. Chunki asarni agar oxirga e'tibor beradigan bo'lsak, o'zini o'sha ustarasi bilan o'ldirilgandagi holat ham uchraydi. Ya'ni vahshiyonalik bor demoqchiman asarda. Aniq faktlar keltirgan holda sharhlashlaringizni iltimos qilgan bo'lardim. Endi ishtirokchilarimizga sal hayajonim bor, shu uchun adashtirdim. Chunki muallifni ismi ham Hey bilan-da, shu uchun o'zini adashuv bo'ldi. Tarjimondachi? Tarjimonda doktor Jivago bilan adashtirib qo'ydim, Sanjar Sodiq bilan. Chunki doktor Jivago asari. Sanjar Sodiq tarjimon. Yo, doktor Jivago-da. Bu o'shani Mirvali Azam bilan adashtirib qo'ydim. Ha. Mayli, uni sizni chiqarqingizga hech qanday nimasi yo'q. 66 bal. Rahmat siz. 58 menda. Rahmat. 55 bal. Rahmat.
Jami to'plagan balingiz 179 ball, o'rtacha balingiz, demak 59.6. Rahmat ustoz. Hamrayeva Dilbar 3-chi maktab o'qituvchisi Kogon tumani 1993-yilda tavallud topgan, birinchi bosqichda 68 ballni qo'lga kiritgan. Chiqib aytishingiz kerak-ku, biz aytmaymiz. Marhamat, variantingiz o'qib eshittirasiz. Mikrofonga. Bu zo'r asari, lekin bu asarni o'qigan ancha bo'lgan. Variantingizni ayting avval, variant. 4-chi variant bu zo'r asari. 4-chi variant bu zo'r asari. Mikrofonni yoqdingizmi? Avval yoqdik, muloqotmi? Ayting. 4-chi variant bu zo'r asari, buni o'qigan ancha bo'lgan, o'zi ko'p narsa esimdan chiqqan. Demak, o'zingizni sharhlay olmaysiz, rahmat. Hozir ushbu shartda baholanmaysiz, keyingi shartda omad tilaymiz. Keyingi ishtirokchimiz tayyor bo'lsa, marhamat, biz Qavmiyev Bobir, Peshku tumani 5-chi maktab o'qituvchisi 1994-yilda tavallud topgan, birinchi bosqichda 60 ballni qo'lga kiritgan. Marhamat, variantingiz. Mikrofonga sal yaqinroq keling. 10-chi variant mantiq tayyor. Tayyor emasman. 10-chi variant. Tayyor emasman. Uzr. Qavmiy Bobir, ushbu variantga javoblar yo'q, shartlar yo'q ekan. Shu boisdan shartda baholanmaydilar. Davom etamiz. Navbatdagi ishtirokchi Hamdam va Shamshoda, 24-chi ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabi o'qituvchisi 1996-yilda tavallud topgan, birinchi bosqichda yuqori 98 ballni qo'lga kiritgan. Minbar oldiga olib kelasiz. Birinchi variant. Go'ro'g'li yoxud hayot suvi asari. O'qiganmisiz? Ha. O'qigansiz. O'ylab ko'rish uchun, demak, 1 daqiqa vaqtingiz bor. Marhamat. 1 daqiqa vaqt ketdi. Shamshoda, o'ylab ko'rish uchun vaqtingiz tugadi. Javob berishga tayyormisiz? Ha. Demak, javob berish uchun 2 daqiqa vaqt ketdi. Bizning uyqudagi g'ofil millatlar shu bir tol kulmakda o'tkazar umr, ming bora afsuski dunyoda ular okeanlar borligini etmas tasavvur. Mashhur adib Nazar Eshonqulning Go'ro'g'li yoxud hayot suvi dostoni romanida xalqimizning istiqloldan avvalgi yillardagi hayoti ramziy tarzda bayon etiladi. Islom dini mohiyatiga ko'ra insonning ismi va uning qancha umr ko'rishi uning taqdiriga azaldan bitib qo'yiladi deyiladi. Asar qahramonlarining ham neti, u kabi harflar bilan atalishida va burunduq, tepakal, soqchi kabi laqablar bilan atalishida ham ramziy ma'no bor. Yozuvchi bu orqali o'zligidan ayrilgan, insonligidan mahrum etilgan insonlar qiyofasini yoritib beradi. Asarda insonning fikrini bir tenga olmaydigan, odamga emas, qog'ozga ishonadigan byurokratiyaga asoslangan mustabid tizimning jirkanch qiyofasi yoritib beriladi. Asarda Se tashkiloti xodimi ne bir oy avval hujjatlarni hammomda yo'qotib qo'ygan bo'ladi. Uning hujjatlari esa o'zini poyezd tagiga tashlagan kishining cho'ntagidan topiladi. Hamma nening tirikligini ko'rib turadi, ammo uni
ama onu o'lganga chiqarishadi çünkü hujjatda shunday yozilgan edi. Yani rahbar o'rinbosari bu haqda shunday dedi. Tashkilotimiz qancha sizning dafn marosimingiz uchun tashkilotimiz qancha mablag' sarflagan, guldastalar sotib olingan, rahbar nutq tayyorlagan, hatto ministerga ham xabar qilib qo'yilgan. Birgina sizning tirik ekanligingiz deb shuncha ishlar bekor qilinsinmi? Yo'q, buning aslo iloji yo'q dedi. Va oxir oqibatda neni o'ziga o'zi qabr qazishga va xuddi gazetada aytilgan joyda temir yo'l tagiga tashlashga majbur qilishadi. Xo'sh, asar bugungi kun bilan bog'laydigan bo'lsak, shafqatsiz realizm yoritilgan Chinordek asarda butun jamiyat Akbar Alini bilmagan ravishda o'lganga chiqarsa, bu asarda esa bilib turib unga o'lganga chiqarishadi. Asarda bir ikkiyuzlamachilikka asoslangan sud tizimi, matbuot tizimi nening taqdiri misolida yoritib beriladi. Bu xuddi Franz Kafka'ning Jarayon romanida kening taqdirini eslatadi. Bugungi kun bilan bog'laydigan bo'lsak, yozuvchi aytmoqchiki, biz endi qurollar emas, biz hayotga sizga berilgan vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat. Demak, birinchi bosqichda yuqori 98 ballni qo'lga kiritgan ekansiz. Ha, biroz hayajon bo'ldi, lekin hali ko'p fikrlarim bor edi, vaqtdan yaxshi foydalana olmadim. Hali hammasi oldinda deb o'ylaymiz. Qolaversa, ikkinchi shart ham oldinda kutmoqda sizni. Bir necha soniyalardan so'ng hakamlar hay'atiga yuzlanamiz va sharhingiz uchun qo'yilgan ballarni eshitamiz. Asarda N'dan tashqari boshqa qahramonlar ham bormi? Kimlar bor? Ha, Burundoq, Tepakal, Doros, Te asardagi ramziy qahramonlar deb boshda ham aytib o'tdim, keyin rahbar o'rinbosari Te, keyin Soqchi, Burundoq, Tepakal, Doros va shu kabi qahramonlar ko'p. Asarda U, T kabi harflar bor. Asarda harflar va laqablar bilan ifodalanadi. Havo degan obraz bor. Shamshod 72 ball. Qo'shimcha savol berishingizni so'rayman va men yuqoriroq bahoni kutgan edim. Agar imkon bo'lsa. Shamshod bizdimizda, qarang siz bir narsani to'g'ri tushuning hozir. Men tepada siz men gapirganimda siz eshitdingizmi, eshitmadingizmi? Aytib o'tdikki, bizda mezon bor, 5 ta mezonimiz bo'yicha o'zimiz bahoimizni e'lon qilamiz. O'sha mezonlardan kelib, sizga hozir qo'shimcha savol beradigan bo'lsak, qo'shimcha imkoniyat. Mana aniqlashtiradigan joyimiz bor edi, berdik savolni, aniqlashtirib oldik. Bundan ortiq boshqa sizga har bir mezonimiz bo'yicha mana buni ayting, mana buni ayting deb o'tirsak, u vaqt nuqtai nazardan ham chiqib ketgan bo'ladi. 2 daqiqa vaqt berildi. 2 daqiqa ichida siz haqiqatan ham o'sha narsani bayon qildingiz. Bu o'qimaganligingizda emas, o'sha bu o'qiganingiz haqiqatan ham isbotlash uchun savollar ham javob berildi. To'g'ri. Lekin bizning mezonlarimiz bor. O'sha mezonlarimizdan kelib chiqib baho qo'yyapmiz. O'sha shuning uchun birdaniga, hozir birdaniga bizni balimizni eshitmay turib, bizni bo'lib qo'yishingiz hurmatsizlik hisoblanadi birinchi. Iltimos, o'zingiz kitobxon sifatida o'zingizni munosib tuting. Siz respublika bosqichini ko'rgan insonsiz. Avvalo, uzr albatta. Iltimos, shuning uchun xo'sh. Sizni holatingizni to'g'ri tushungan holda biz ham imkon qadar o'zimizni mezonimizdan chiqmagan holda baholaymiz. Muhokama qilish boshqalar uchun ham tegishli, bitta Shamshodaxonga emas. Menda 75 ball. Rahmat. 72 ball. Rahmat. Demak, jami ballaringiz 219 ball, o'rtacha ballingiz 73 ballni tashkil etdi. Rahmat. Davom etamiz. Navbatdagi ishtirokchi Arab va Shohida, Peshku tumani 23 maktab o'qituvchisi. 1992 yilda tavallud topgan. Birinchi bosqichda 60 ballni qo'lga kiritgan. Marhamat, Shohida, variantingiz eshitirasiz. 6-chi variant jaziramadagi odamlar asari. O'qiganmisiz? Xo'sh, o'ylab ko'rish uchun 1 daqiqa, javob berishingiz uchun 2 daqiqa vaqt ajratilgan. O'ylab ko'rish uchun 1 daqiqa vaqt ketdi. Marhamat.
Rahmat. O'ylab olish uchun berilgan 1 daqiqa ortda qoldi. Javob berish uchun 2 daqiqa vaqtingiz bor. Sharhga tayyormisiz? 2 daqiqa vaqt ketdi. Luqmon Bo'rixonning Jaziramadagi odamlar romani 2005-yilda yozilgan. Bu roman o'sha adibimizning eng ilk romanlaridan biri hisoblanadi. Asar voqealari cho'lni o'zlashtirish, o'sha Sovet Sotsialistik Respublikasi davrida cho'l hududlarini o'zlashtirib, o'sha hududlarga paxta yetishtirish, ya'ni cho'lni jilovlash mavzusi g'oyasi ilgari surilgan. Xo'p, bu narsaga amalga oshirish orqali insoniyat nimaga erishadi? Tabiatni hech qachon inson ustidan hukmronlik qila olmasligini anglab yetishimiz mumkin asari mazmundan, asar bosh qahramonlari orqali bosh qahramonlari o'sha shaharlik kelin kelib bu mamlakatda O'rozqulni ayoli O'rozqul armiyaga ketgan paytda uni nimasi keladi ki jasadi keladi armiyadan, lekin u o'z o'sha cho'llarda erini pok nomini saqlab umrini davom ettiradi va cho'l malikasi, cho'l madonasi degan nomlarni o'ziga o'sha xalq tomonidan oladi. Bu asarning asosiy mazmuni mana shu. Juda ko'p asarlarni o'qib chiqdik, masalan Qo'rqma asarini o'qidik yoki boshqa asarlarni o'qidik yoki oddiygina o'sha Erkin Vohidov so'z latofati asarida ham ma'lumot beriladi. Orol dengizining fojiasi nima kelib chiqdi? O'sha tabiat ustidan inson hukmronlik qilamiz degani uchun o'sha cho'llarni o'zlashtirib, cho'llar o'zlashtirildi, lekin inson xarakteri, inson tabiatini tabiat ustidan inson hech qachon hukmronlik qila olmaydi degan g'oyani inson unutib qo'ydi. Mana shu davr shu narsani yoddan chiqardi va natija bugungi kecha kunduzdagi holatga yetib keldi. Asar bosh qahramoni o'sha o'zini faqat o'zini o'ylaydigan obrazlar bor. O'zini o'ylaydi, masalan, qaynotasi kelinini turmushga berish taklifi berilgan paytda, o'zini ayoli o'lgan paytda tez ozgina vaqt o'tmay uylangan bo'ladi, lekin keliniga bu narsani ruxsat bermaydi. Ya'ni odam nimanidir o'sha xohlaydi-yu, birovlarga ravo ko'rmaslik. Vaqt tugadi, Shohida. Rahmat. Amanda. Romanga epigraf qilib olingan so'zlarni aytasizmi? Epigraf. Topishmoq aytilganmi? Javobi ma'lum yoki noma'lum topishmoqlardan. Eslay olasizmi? Toshbibi Chichaning. Kampirni gapi bilan boshlanadi. Bir otim bor ajabgina. Dumlari gajakgina. Qachon o'qigansiz asarni? Vaqt o'tdi-da oradan. Qancha? Student vaqtimizda o'qigan. A? Talabalik davrimizda o'qiganmiz. Takrorlab. Yo, hozir birorta ism aytmadingiz-da? Aytdim, O'rozqul dedim. O'roz? O'roz emas, O'roq. O'roq. Xo'p, qolgan qahramonlarni ayting endi. Bitta O'roqni aytdik mana. Men qahramonlarni unutibman, uzr. Bir shoir haqida gap borardi. Jurnalist, shoir, hop, yozuvchi deb. O'shani ismini eslay olasizmi? A? O'zi kim tilidan hikoya qilinadi asar? U kim o'zi? Nima xabar bilan boshlaydi? Nima bir aytadi-ku? Men deydi, bir o'qishda edim deydi shu payt, to'g'rimi? Xabar bilan boshlanib, o'sha xabar bilan yakunlanadi. Xabari. O'zi qayerda o'qiydi u? Roviy. Roviy universitet. Tibbiyot nimasida o'qiydi? Esimda yo'q. Hozir biz sizga o'rtacha ball qo'ydik. Nechi ball tushundingiz? Berganingiz. Yo'q, men nechi ball tushundingiz? O'rtacha ball deb aytdik. Ball yo'q, lekin o'rtacha ball dedik. Men ko'p asarlar o'qib chiqdim. Menga ana shu kerak. Tamom, boshqa endi peshona bo'yizga o'sha asar ekan. Aytmoqchi bo'lganim, biz ball qo'yganimizni aniq ball qo'yishimiz kerak. Ya'ni sizni aniq javobingizga yarasha ball qo'yishimiz kerak-da. Borini qo'yinglar, berganlar siz qo'yinglar. Shohida, sizda hayajon yo'q. Biroq asarni o'qiganingizga ancha bo'lgan menimcha. Vaqt o'tdi, ko'p asar. Hakamlar hay'ati o'rtacha ball deydi. Hozir umumiy ballarni ham eshitiradilar. Araboyeva, sizni Arabu, ha? Qarang, bitta familiyangizni to'g'rilab aytishimiz uchun qancha talab qilyapsiz? Biz romandan qancha narsani so'rashimiz kerak sizdan? 30 ball. Qarolyapman men. 30.
Damat. Böldü mü? Umumiyim balbor. Sizler ballar rezil mi? Men de 30 bal. Lekin tavsiye kılaman, o'sha rakamlar, daliller deyim, yodda saklaştı. Kaç sohada faaliyet yurtas? Şu sohada, tıl adabiyat okuducusu ben şu kitabını lekin ulgurmadım. Şu okuculuk hem şu rakamla, fakitle, dalille bilen et verseniz, tasarım yakışır o bula. Albatta, şuna yakılamayındı, afsuz, şu kitab doğru. Hop, Şahidahon, ben 31 bal koydum. Umumi bal is 91 bal, ortaça bal is 30.3 bal. Navbatdagi ishtirokchimiz Fozilova Feruza. Qorovul bozor tumani, Buxoro davlat universiteti talabasi, 2000-yilda tavallud topgan. Birinchi bosqichdagi to'plagan balli 58 balni tashkil etadi. Rahmat, variantingizni aytasiz. 11-chi variant Lisson Uttayr asari. O'qiganmisiz? Aniqmi? Xo'p. O'ylab ko'rish uchun 1 daqiqa vaqt, javob berish uchun esa 2 daqiqa vaqt beriladi. Demak, o'ylab ko'rish uchun 1 daqiqa vaqt ketdi. Feruza, bir daqiqa vaqt ortda qoldi. Sharhlashga tayyormisiz? Tayyorman. 2 daqiqa vaqt ketdi. Alisher Navoiyning Lisson Uttayr asari, bevosita Fariddin Attorning Mantiq Uttayr asari ta'sirida yozilgan asar hisoblanadi. Lisson Uttayr asosan qushlar haqidagi asar deb aytsak mubolag'a bo'lmaydi. Lisson Uttayr asarida Semur qushini ko'rish orzusida o'tsa qushlar birgalikda Xudxud qush boshchiligida 7 ta o'lkalardan kechib o'sha Semur qushini ko'rish orzusida yo'lga chiqishadi. Bu yo'lda ular turli tuman qiyinchiliklarga, mashaqqatlarga duch kelishadi. Bu qiyinchiliklarda ochlik azobi, turli xil yo'llardagi noqulay vaziyatlar va issiqlik kabi noqobil vaziyatlarga duch kelishadi. Lekin bunday vaziyatlardan chiqib ketish uchun ularga sabr, matonat, kuch talab qilinadi. Hozir kunda ham bu asar o'zining mohiyatini yo'qotgani yo'q. Ya'ni ma'lum bir mashaqqat oldida hech qachon chekinmaslik, sabr qilishlik, har qanday mashaqqatni sabr, bardosh bilan, chidamlilik bilan yengib o'tish va mashaqqatlarda mardonavorlik bo'lish, bardoshlilikni ko'rsatish kabi g'oyalar ilgari suriladi. Bu qushlarning barchasi ham o'z manzillariga yeta olishmaydi, faqatgina sabr, bardosh, chidamlilik orqali o'zlarini ko'rsatishadi. Xud-xud qush bilan birgalikda bulbul, mayna, zo'xcha va boshqa qushlar ham birgalikda bo'lishadi va yana bir bu asarning maqsadi birgalikda harakat qilish bo'ladi. Ya'ni jamoaviy harakat, agar qushlar o'z bilarmoncha tarqalib ketsa yoki birgalikda harakat qilishsa, qilishmasa ular o'z maqsadlariga yeta olishmaydi. Birdamlik va sabr, matonat har bir inson uchun ham zarur bo'lgan fazilatlardan biri hisoblanadi. Lisson Uttayr asari Navoiy zamonasida ham o'zini ko'rsata olgan asarlardan biri hisoblangan. Bu asarda yana matonat, chidamlilik. Rahmat Feruza. Rahmat. Sizga berilgan 1 daqiqa ortda qoldi. Feruza, bar Nasriy bayonni o'qigansiz, to'g'rimi? Hop. Shayx Najmiddin Kubro hikoyatini ayta olasizmi? Shayx Najmiddin Kubro? Shayx Najmiddin Kubro
Koyatıda. Sizden çıktım. Şeyh Sanon. Şeyh Sanon. Şeyh Sanon hikayeti ham verilgen bu asarda. Şeyh Sanon özü maşhur şeyh hisoblanadı. Din peşvosu özünün bir kança ilmi talibleri böladı. Lekin bir nasroniy kızını uçratıp koladı. Bu nasroniy kızga g'oyibona oshiq bo'ladi, shunchalik bir oshiq bo'ladiki, hatto bu narsa uni avvaldan tushiga kirgan bo'ladi va u o'sha nasroniy qizga oshiqligini tushda ayon bo'ladi. Uning do'stlari va ilmi toliblar yo'q, u qizni izlab topmang, ortidan bormang, deysa ham bu mening qismatimga yozilgan, Alloh bergan taqdir ekan deb o'sha qizni izlab yo'lga chiqadi va o'sha qizni topadi va unga oshiq bo'ladi. Shunchalik oshiq bo'lgandan o'z dinidan kechadi. Hattoki o'sha nasroniylik diniga Şartlarını aytib qo'ya qoling. Shartlarini. Shartlarini? Ha, shartlarni qanday bajardi va shartlarini ayting. Qur'on, mushaf kitobini yirtib tashlash, keyin chuchqaxonada nima qiladi? Ishlaydi. Chuchqa go'shtini yeyish, sharob ichish, keyin o'sha nasroniylik ibodatxonalarida ibodat qilish. Kabi shartlar bo'ladi qizning. Bu shartlarning barchasi. Buna bog'liq shart bormi? Kim bilan? Zunnur bilan bog'liq shart bormi? Nur. Zunnur, zunnur. Zunnur, arkonunu özge ilip oluş. Yani o şey arkonunu ilse yine o Müslüman emas, belki Nasroni dinini kabul kılgen böyledi. Hoc böyledi o. O şey hoc orkali, Hristiyanlık dinine ötgeni. Dostunda Nasroni degen söz var mı? Nasri bayanıdır. O'sha qizga nisbatan ishlatilgan. Bormi? Nasroniy degan so'z bormi o'sha qizga nisbatan? Tarso qizi deb atalgan. Ha, unda tarso dingdi. 71 ball siz ballingiz. Umumiy ball. 68. 65 ball. Jami ballingiz 204 ball, o'rtacha ballingiz 68 ball tashkil etdi. Rahmat Firuzaxon, ikinci şartta ko'rishguncha. Yosh kitobxon teletanlovi Buxoro viloyati bosqichi. İkinci bosqich, birinci şart ve oxirgi ishtirokchi. Marhamat Cho'liyeva Malohat Olot tumani 14-chi ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabi o'qituvchisi. 1996 yilda tavallud topgan, birinci bosqichda 68 balni qo'lga kiritgan. Marhamat variant. 7-chi variant Ufq asari. O'qiganmisiz? Albatta. Demak, o'ylab ko'rish uchun 1 daqiqa, javob berish sharhlash uchun esa 2 daqiqa vaqt ajratilgan. 1 daqiqa vaqt ketdi o'ylab olish uchun. Malohat, o'ylash uchun vaqt o'z nihoyasiga yetdi. Tayyormisiz sharhlashga? 2 daqiqa vaqt beriladi. Said Ahmadning Ufq asari vaqt ketdi. Trilogiya janrida yozilgan bo'lib, 3 kitobdan iborat sanaladi. Birinchi asar 45 kun sanaladi. Bunda Farg'ona kanalining 45 kun davomida qazilganligi voqealari aks ettirilgan. Bunda asosiy aholining qatlamlarining mana shu jarayonga jalb qilinganligi, turli polvonchilik bilan shug'ullanuvchi shaxslar ham mana shu og'ir mehnat ortidan turli mashaqqatlarga erishganligi yoritilgan. Ikkinchi asarimiz Hijron kunlarida bo'lib, bu asosan urush davriga, ikkinchi jahon urushi davriga, yillarga to'g'ri keladi. Asarning asosiy qahramonlari Ikromjon, Tursunboy, Nizomjon, Zebajon,
xola kabi obrazlarni tashkil qiladi. Bu asarda asosiy mana shu Tursunboyning ikkinchi asarida ikkinchi jahon urushiga chaqirilgan bo'lsa-da qochoq sifatida To'qazorda yashirinib yurgani, onasining esa buning qochoqligini bilib qolib, unga ovqat tashiganligi, otasidan yashirincha turli xatti-harakatlarni olib borligi tasvirlangan va eng insonga ta'sir qiladigan jihatlardan bittasi onasining o'lganligini ko'rib turgan bo'lsa-da uzoq To'qazordan uning tobutini ko'tarishga yaramagan o'g'il voqeasi aks ettiriladi. Ha, hattoki mana shu Ikromjon o'g'lining mana shu qilgan ishlardan qanchalik nafratlansa-da o'z o'g'lini o'z tayog'i bilan, qo'ltiq tayog'i bilan go'rga ulagan holda uni dafn etish marosimlari yuzaga chiqadi. 3-chi asarimiz Ufq bo'sag'asida esa asosan mustaqillik davri, Nizomjonning To'qayzordan yer olib uni ajratganligi, Zebo bilan kechirgan baxtli hayoti tasvirlari tasvirlanadi. Bu asardan asosiy olinadigan g'oya ikki xil talqin qilish mumkin. Asosiy o'zbek farzandining vatanga bo'lgan muhabbatini rad qilganligi Tursunboy misolida ko'rsatiladigan bo'lsa, Nizomjon nogiron holida urushga keta olmagan bo'lsa ham vatan uchun mehnat bilan javob berishi, boshqalar frontda faoliyat yuritayotgan bo'lsa, bu qahramon o'zining kuch-quvvati bilan yer ochib, dehqonchilik qilib boshqalarga yordam berish niyatini aks ettiradi. Ikkinchi tarafdan esa o'zbek o'g'lonning mana shu SSR uchun urushda nima berish mumkin? Mana shu narsa aslida kerakmidi shu urushda o'zbek farzandlarining qurbon bo'lishi degan g'oyalarni aks ettirishimiz mumkin. Bundan tashqari asarda ko'rsatiladigan asosiy qahramonlardan turli epizodlarda ham biz vatanga nisbatan bo'lgan muhabbat, unga nisbatan beriladigan imkoniyatlar. Vaqt tugadi, Malohat. Rahmat sharh uchun. Akamlar hayotiga yuzlanamiz. Malohat. Xo'p, siz mustaqillik davrini aks ettiradi dedingizmi? 3-chi qismini. Uf, bu sag'asida mustaqillikgacha davrlarni. Qaysi davr u? Aynan. Yillarimi? Yo'q, umuman davrni mayli yilni nomlamasangiz. Urushdan keyingi davr. Urushdan keyingi davrda biz mustaqillik tasavvur qila olmaymiz-ku. O'shani bo'sag'asi, ya'ni tayyorgarlik jarayonlari degan ma'noda. Aynan mustaqillik hayotini aks ettirgan emas? Yo'q, siz xuddi shunday dedingiz-da gapingizda mustaqillikka bugun davrda. Xo'p. Davrlashtirib bera olasizmi romanni? Yillarmi qiyosidami? Davr nuqtai nazaridan ayting, mayli palon davr. Falon yillarga olish mumkin. 45 kun ikki jahon urushidan oldingi davr. Hijron kunlarida aynan ikkinchi jahon urushi davri, o'sha yillar. Ufq bo'sag'asida ikkinchi jahon urushidan keyingi davr. Keyingi davr. Demak, mustaqillikka hech qanday gap yo'q ekan? Yo'q. Men boya 2 daqiqada aytayotgan fikrlaringizga qarshi chiqa boshladingiz-da? Tarixiy shaxslarni ayting shu yerda, tarixiy shaxslar bor. Tarixiy shaxs. Hozir O'zbekistondagi birinchi sekretar hozir eslayman. Oxim Boboyev dadashmasam. Xo'p, nima munosabat bilan qatnashdi? O'sha anaqa yangi To'qayzorlarni ochilish hududlarini beradilar o'shalarga ijron kunlarida asarida yangi To'qayzordan o'zlariga yer ochish uchun joy ajratadi ularga. Mana shu suv kanalini, Farg'ona kanalini qurishda yosh bo'lishiga qaramasdan qahramonlik ko'rsatgan ikkita qahramon bor-da, ya'ni kim ko'p ishlaydi, kim birinchi degan, ya'ni talashib ishlaydigan kunlik planni 200-300% bajaradigan. Adashmasam ikkita polvon haqida gapiryapsiz. Nomlari esimda yo'q. Ikkita polvon bor. Ikkinchi asarda o'shani o'lganligi haqida ma'lumot beriladi ijron kunlarida. Keyin bitta strik bo'ladi-yu, o'sha To'qayzorga keladi ularni ishlarini ko'rish uchun. 69. Mening 69. Olmuş bal. Nechi? Umumiy balingiz 198 ball, o'rtacha balingiz 66 ball. Rahmat. Hurmatli tomoshabinlar, birinchi shart o'z nihoyasiga yetdi. Hakamlar hay'ati ishtirokchilarimizning baholarini o'qib eshitadilar. Demak, Yosh kitobxon tanlovi Buxoro viloyatida 20-30 yosh toifasi birinchi shart yakunlari bo'yicha ishtirokchilar quyidagicha baholandi. Hamdamova Shamshoda 73 ball, Shoimova Gulshod 70.6 ball. Umarov Baxtishod, Hayitova va Ma'mura tanlovimizda ishtirok etmadilar. Muhammadova Mahbuba, demak 58 ball, Fayzulloyeva va Shahlo tanlovimizda ishtirok etmadilar. Gadoyeva va Zarnigor 24 ball, Xudoyberdiyeva va Shahnoza afsuski ball qo'lga kirita olmadilar. Hojiyeva va Marjona, demak tanlovimizda ishtirok etmadilar. Hamroyeva va Dilbar afsuski ball qo'lga kirita olmadilar. Cho'lliyeva va Malohat, demak 66 ball, Jo'rayeva va Shahrizoda tanlovimizda ishtirok etmadilar. Arabova Shohida
33.3 bal bilan baholandilar. Qamiyev Bobur demek bal qo'lga kirita olmadilar. Nazarov va Gulruh demek 59.6 bal. Demek Uchqunov va Azizda tanlovimizda ishtirok etmadilar. Yarashev va Moxlaroyim 70.6 bal. Norboyev Nurmuhammad afsuski bal qo'lga kirita olmadilar. Sayliyev va Sobira 64 bal. Xayrullayev va Marhabo 33.3 bal. Fozilova va Feruza 68 bal. Qahhor va Zarnigor 60.3 bal bilan baholandi. Yosh kitobxon teletanlovi Buxoro viloyati bosqichi 2-chi shart. Tezkor savol-javob deya nomlangan bo'lib, ushbu shartda ekspertlar komissiyasi tomonidan tavsiya etilgan adabiyotlardan tuzilgan 5ta savolga 5ta javob berish so'raladi. Ishtirokchi bilimini tekshirish maqsadida hakamlar hay'ati tomonidan qo'shimcha savollar berilishi mumkin. Ishtirokchilar savollarni bilet tortish orqali tanlaydi. Tayyorgarlik ko'rish uchun vaqt ajratilmaydi. Javob berish uchun 2 daqiqa vaqt belgilandi. Mazkur shart uchun 100 ballgacha baho beriladi. Marhamat, biz 2-chi shartga start beramiz. Qahhorova Zarnigor G'ijduvon tuman 7-chi maktab o'qituvchisi 1991 yilda tavallud topganlar. Konvert Respublika komissiyasi tomonidan muhrlangan. Konvertni ochasiz va savol tanlanadi. Hamda uni hakamlar hay'ati a'zolari o'qib eshittiradi. Marhamat, Zarnigor, hakamlar hay'ati oldiga, stolning oldiga borasiz va bitta savolli biletni ko'rsatasiz. Hakamlar hay'atini a'zolarini o'zlari o'qib eshittiradilar. Bo'ldi, shumi? Marhamat, o'z o'rningizga joyga kelingiz. Demek Zarnigorxon 10-chi variantni tanladilar. Demek birinchi savol. Erik Maria Remarkning 3 og'ayni romanida aytilishicha inspektor Barzik nimalarni kolleksiya qilar edi? Markalarni. 2 daqiqa vaqt ketdi. Afsus, javob noto'g'ri. Kapalaklar. Ikkinchi savol. Rasul Hamzatovning Mening Dog'istonim asarida aytilishicha so'z yomg'irga o'xshaydi. Bir martasi rohat, ikki martasi durust, uç martasi chidasa bo'ladi, to'rt martasichi? Rasul Hamzatovning Mening Dog'istonim asarida aytilishicha so'z yomg'irga o'xshaydi. Bir martasi rohat, ikki martasi durust, uç martasi chidasa bo'ladigan, to'rt martasichi? Vaqtingiz ketyapti. Ezmalik. Ezmalik. Javob noto'g'ri. 4 martasi ofat. 3-chi savol. Aleksandr Dyumaning Graf Monte Cristo romanida Dantes Elba orolida uchratadigan mashhur shaxs kim? Dyumaning Graf Monte Cristo romanida Dantes Elba orolida uchratadigan mashhur shaxs kimni uchratadi? Mashhur. Napoleon. To'g'ri. Napoleon Bonaparte. 4-chi savol. Qiziqarli geografiya kitobida yozilishicha, Janubiy qutb atrofida qaysi sanada quyosh kechasi-yu kunduzi botmaydi? Qiziqarli geografiya kitobida yozilishicha, Janubiy qutb atrofida qaysi sanada quyosh kechasi-yu kunduzi botmaydi? Kechasi-yu kunduzi. Vaqtingiz ketyapti, so'nggi savolga. 23 sentyabrda. Javob noto'g'ri. 22 dekabr. 5-chi savol. Yavdat Ilyosovning So'g'diyona romanida yozilishicha hech bir yunon yoki makedon qilmaydigan ishni Drakul qiladi. U qanday ish edi? Yavdat Ilyosovning So'g'diyona romanida yozilishicha hech bir yunon yoki makedon qilmaydigan ishni Drakul qiladi. U qanday ish edi? Qushin oldida jangga chiqadi. Jangga chiqish Yunon yo Makedon uchun nimami? Javobingiz shu bo'lmi, shumi? Hozir. Javob yo'q. Podsho oldida tiz cho'kish, ya'ni
Yunanlılar, Makedonlar poça aldı da tiz çöküşmeyen, belki öz bradara sıfatı. Vali hakemler hayatı azaları. Demek Zarnigor 5 tesi aldan bitti ki doğru cevap verdiler ve 20 balını kol gittiler ki infoliyatınızda muvaffak etti. İkinci iştirakçı Norboyev Nurmuhammad Shofarkon tuman 54. maktab o'qituvchisi 1998 yılda tavallud topgan 68 balni birinchi bosqichda qo'lga kiritgan. Nurmuhammad sizga 3-chi variant tushdi. Birinchi savol. Xayriddin Sultonovning Boburinoma asarida yozilishicha Bobur Samarqandni nechanchi bor ishg'ol etganida Alisher Navoiy hayot bo'lgan? Qaytaraman. Xayriddin Sultonovning Boburinoma asarida yozilishicha Bobur Samarqandni nechanchi bor ishg'ol etganida Alisher Navoiy hayot bo'lgan? Birinchi bor. Ikkinchi marta. Ikkinchi savol. Go'r o'g'lining tug'ilishi dostonda Ravshanko'r Go'r o'g'li o'z o'g'li ekanini bilgach quvonganidan shu yerning o'zida jon taslim qiladi. Ana shundan so'ng go'r o'g'lini kim o'z qaramog'iga olgan? Kingsi. Javob tog'asi Ahmad Sardor. 3-chi savol. Miguel de Cervantesning Don Quixot romanida aytilishicha bo'yi 7 tirsak keladigan afsonaviy pahlavon kim? Qaytaraman. Miguel de Cervantesning Don Quixot romanida aytilishicha bo'yi 7 tirsak keladigan afsonaviy pahlavon kim? Goliyev. 4-chi savol. To'libbergen Qayibbergenovning Qoraqalpoqnoma kitobida muallif otasining Amir Temur haqidagi afsonasini keltiradi. Sarkarda o'lim to'shagida yotganda bolalik qadrdoni erishgan shon-shavkating uchun kimdan minnatdorsan deganida u uch odamdan minnatdorman deydi. Xo'sh, ular kim edi? Savol tushunarlimi, qayta o'qiyman. Keyingisi. Demak, javob yo'q. Amir Temur uch odam deya bir insonni, ya'ni rafiqasini nazarda tutgan. Yaxshi xulqi, kelajakni o'ylab tadbirli ekani va farzandlarini dunyoga keltirgani uchun. So'nggi savol. Eugene Skylerning Turkiston asariga ko'ra Toshkentda bozor o'char uchun asosiy kun haftaning qaysi kuni? Chorshanba. Javob to'g'ri. Siz tezkor savol javob qismida bitta savolga to'g'ri javob berib 20 balli qo'l kiritdingiz. Marhamat, navbat Sayliyeva Sobira. Qorako'l tuman faol yosh 2000 yilda tavallud topgan taklif etamiz. Hakamlar ayetiga ko'rsatasiz va o'zlari olib o'qiydilar savollarni. 2 daqiqa javob berish uchun vaqt. Demak, Sobiroxon 15-chi variantni tanladilar. Birinchi savol. Xurshid Do'stmuhammadning Bozor romanida shunday ta'rif keltiriladi. U quturgan yo'lbars, shafqat bilmaydi. Qancha odam bo'lsa, barini g'ajib tashlaydi. Gap nima haqida bormoqda? Nafs haqida. Javob noto'g'ri, bu bozor edi. Bozorni o'zi. İkinci savol, Hermann Hesse'nin Çöl Bürüsü romanı kahramanı Harry Haller xonası da qaysi mutafakkir surati osilgan edi? Harry Haller xonası da qaysi mutafakkir surati osilgan edi? Cevap yok. Cevap yok. Mahatma Gandhi. Üçüncü savol, yoshlik jurnali 2021 yilgi sonlarda berilgan odamlar aslida yomon emas. Faqat kvartira masalasi ularni buzadi. Fikri kimga tegishli? Sharof Boshbekov. Javob noto'g'ri, Mikhail Bulgakov. To'rtinchi savol, o'ziga Harriet va Hansa Barn deya soxta nomlar qo'yib olgan qahramonlar haqida qaysi asarda so'z boradi? O'ziga Harret va Hansa Barn degan soxta nomlar qo'yib olgan qahramonlar haqida qaysi asarda so'z boradi? Koinot oqimlari. To'g'ri. Va so'nggi savol. Xayriddin Sultonovning Boburinoma asarida qayd etilishicha, Boburiylar sulolasining so'nggi vakili kim edi? So'nggi vakili. Xayriddin Sultonovning Boburinoma asarida qayd etilishicha, Boburiylar sulolasining so'nggi vakili kim edi? Avrangzeb. Bahodir shoh 2. Demak, Sobiroxon 5 ta savoldan bittasiga to'g'ri javob berdilar va 20 balni qo'lga kiritdilar. Navbatdagi ishtirokchimizni taklif etamiz. Xayrullayev va Marhabo, 42-chi maktab o'qituvchisi, Qorako'l tumani, 1992 yilda tavallud topgan
Sizga 21-variant tushdi. Birinchi savol. Qiziqarli geografiya kitobiga ko'ra, 1672-yilda Parijdan Janubiy Amerikadagi Kayennaga olib borilgan buyumni ayting. Qaytaraman. Qiziqarli geografiya kitobiga ko'ra, 1672-yilda Parijdan Janubiy Amerikadagi Kayennaga olib borilgan buyumni ayting. Kofemi? Kofe? Astronomik soat. İkinci savol. Otam haqida kitobida yozilishicha Abdulla Qodiriyning qaysi asari ba'zi boblari Berdi Tatar, Bir kulki va bir tulki nomlari bilan alohida kitobcha shaklida ham nashr etilgan. Qaytaraman. Otam haqida kitobida yozilishicha Abdulla Qodiriyning qaysi asari ba'zi boblari Berdi Tatar, Bir kulki va bir tulki nomlari bilan alohida kitobcha shaklida ham nashr etilgan. Obid Ketmon. Javob to'g'ri. Uchinchi savol. Tolstoyning Tirilish romanida Nekhludov Yevropaning qaysi shahriga ketib, rassomlik bilan shug'ullanmoqchi bo'ladi? Shvetsariya. Rim. 4-chi savol. O'sha savolda javob berguncha o'sha diqqat bilan e'tibor berishni so'raymiz, chunki shahar so'raldi, siz davlat aytyapsiz. 4-chi savol. Ajin bosgan yuzlari doimo quyoshli joylarda yurganidan qizarinqirab ketgan ko'm-ko'k ko'zlari mug'ambirona boqardi. Oy va sariq chaqa romandagi ushbu ta'rif kimga nisbatan berilgan? Qaytaraman, ajin bosgan yuzlari doimo quyoshli joylarda yurganidan qizarinqirab ketgan ko'm-ko'k ko'zlari mug'ambirona boqardi. Oy va sariq chaqa romandagi ushbu ta'rif kimga nisbatan berilgan? Charles Strickland. Javob Kapitan Nichols. 5-chi savol. Xayriddin Sultonovning Boburiy nomi asarida yozilishicha muallif Bobur Mirzoning Parkent va Somsarakda kechgan chaqmoqday qisqa va yorqin kunlari haqida qanday hikoya yozadi? Qaytaraman, Xayriddin Sultonovning Boburiy nomi asarida yozilishicha muallif Bobur Mirzoning Parkent va Somsarakda kechgan chaqmoqday qisqa va yorqin kunlari haqida qanday qisqa Oy botgan tomonlarda. Qalan gapirayapsizki? Xato qildim. Yo'q. Qaytara ayting hikoya nomini. Oy botgan tomonlarda. To'g'ri aytdimmi? Javob to'g'ri. O'zi asli oy botgan pallada. O'sha asan boshlanish qismida bordi, keyin Pirimqul Qodirovning yoniga olib boradi. To'g'ri deb qabul qilindi. Demak, sizda bu shartda ikkita to'g'ri javob bo'ldi, 40 balli qo'l kiritdingiz. Rahmat. Galdagi ishtirokchini taklif etamiz. Yarash va Mohlaroyim, Shofirkon tuman. 10-chi maktab o'quvchisi 1997-yilda tavallud topgan. Marhamat. O'n to'rtinchi variantni tanladilar, Mohlaroyim. Birinchi savol. Xurshid Do'stmuhammadning yolg'iz qissa asarida qayd etilishicha Abdulla Qodiriyning matbuotda yozgan ilk xabari qanday nomlanar edi? Yangi masjid va maktab. To'ppa to'g'ri. Ikkinchi savol. Aleksandr Dyumaning Graf Montekristo romanida Dantes Monsieur Morelni xonavayron bo'lishdan qutqarganida o'z maktubiga qanday dastxat qo'yadi? Simbad dengizchi. To'ppa to'g'ri. Uchinchi savol. Ko'hna kentni tinglashing uchun xarobalari ichida ming kecha bedor turishing yetarli. Shunda shaharning tirik va go'zal murdasini ko'rishing mumkin. Javlon Javliyevning Qo'rqma romanidagi ushbu ta'rif qaysi shaharga berilgan? Samarqand. To'g'ri. 4-chi savol. Rasul Hamzatovning Mening Dog'istonim asarida qayd etiladi. Bir avar talabasining fikricha, burgutni burgut desa realizm bo'ladi. Xo'sh, qay holda romantizm bo'ladi? Xo'rozni burgut desa romantizm bo'ladi. To'ppa to'g'ri. 5-chi savol. Qiziqarli geografiya kitobida yozilishicha, yangi yilni birinchi bo'lib kimlar kutib oladi? Chukotka, oroldagi odamlar. To'ppa to'g'ri. Demak, hali shu paytgacha bo'lmagan hodisa 5tadan 5ta 100 balli qo'lga kiritdilar. Navbatdagi ishtirokchimiz Gadoyeva Zarnigor, Vobkent tumani. 5-chi maktab o'qituvchisi 1994-yilda tavallud topgan. Zarnigor, sizga birinchi variant tushdi. Birinchi savol. U keng gardishli, tepasi dumaloq mavut shlyapa, kattaligidan shimining pochasi boshmog'i ustida qatlanib qolgan kostyum kiygan, bo'yniga katta yoqali oq ko'ylagiga nisbatan kichkina ko'rinadigan qora kapalak taqqan edi. Albert Camus'ning Begona qissasidagi ushbu ta'rif kimga nisbatan berilgan?
Savol tushunarlimi? Qaytar o'qing. Javob noto'g'ri. Toma Peresga nisbatan berilgan ta'rif. Ikkinchi savol. Modomiki biz yangi davrga qadam qo'ydik. Bas, biz har bir yusunda ham shu yangi davrning yangiliklari ketidan ergashamiz. Ayni fikrlar qaysi asar boshida keladi? Qaytaraman. Modomiki biz yangi davrga qadam qo'ydik. Bas, biz har bir yusunda ham shu yangi davrning yangiliklari ketidan ergashamiz. Ayni fikrlar qaysi asar boshida keladi? Javob Abdulla Qodiriyning o'tgan kunlar asarini boshida kelayotgan shu jumlalar. Uchinchi savol. Ayzek Azimovning Koinot oqimlari romaniga ko'ra Squire kim? Ayzek Azimovning Koinot oqimlari romaniga ko'ra Squire kim? Squire. Javob yo'q. Squire demak oliy tabaqa odami. To'rtinchi savol. Maspashsho dostonida tog'lar tepasida yomg'ir yoki qorlardan to'planib qolgan ko'lmak suv nima deb aytiladi? 4-chi savol. Maspashsho dostonida tog'lar tepasida yomg'ir yoki qorlardan to'planib qolgan ko'lmak suv nima deb aytiladi? Mikrofonga. Javob. Qoq deb ataladi. Va so'nggi savol. Eugene Skylerning Turkiston asariga ko'ra Rossiya imperiyasining Orol bo'yidagi dastlabki harbiy istehkomi qanday ataladi? Eugene Skylerning Turkiston asariga ko'ra Rossiya imperiyasining Orol bo'yidagi dastlabki harbiy istehkomi qanday ataladi? Raym qalasi deb ataladi. Demak, sizga bu shartda balli qo'l kiritish imkoniyati bo'lmadi. Keyingi faoliyatingizga umid tilaymiz. Rahmat, kuzatib qo'yaman sizni. Keyingi ishtirokchimiz Shoim va Gulshod, Buxoro shahar 40-chi maktab o'qituvchisi, 1996 yilda tavallud topgan. Marhamat Gulshod, omad tilaymiz. 5ta savol, 5tasiga javob berasiz degan umiddamiz. Demak, Gulshodxon 13-chi variantni tanladilar. Demak, 1-chi savol. Jek Londonning Hayotga muhabbat asarida odam biror marta ham katta ayiq ko'liga bormagan bo'lsa-da, uning joylashuvini qayerdan bilardi? Jek Londonning Hayotga muhabbat asarida odam biror marta ham katta ayiq ko'liga bormagan bo'lsa-da, uning joylashuvini qayerdan bilardi? Shaklidan bilardi. Javob noto'g'ri. Gudzon Ko'rfaz kompaniyasi kartasida ko'rgan bo'ladi. Ikkinchi savol. O'tgan kunlar asarida uylanish xotin haqida shunday ta'bingga muvofiq kelsa, bu juda yaxshi. Yo'qsa, bunchalik og'ir gap dunyoda bo'lmas, degan fikrni kim aytadi? O'tgan kunlar asarida uylanish xotin haqida ta'bingga muvofiq bo'lsa, bu juda yaxshi. Yo'qsa, bunchalik og'ir gap dunyoda bo'lmas, degan fikrni kim aytadi? Rahmat aytardi. Javob to'g'ri. Uchinchi savol. Tolstoyning Tirilish romanida sud Maslovaga necha yil surgun jazosini beradi? 4 yil surgun jazosini. To'ppa to'g'ri. 4-chi savol. Yujin Skylerning Turkiston asarida Qo'qonga uyushtirilgan safarida parvonachi lavozimini qaysi lavozim bilan izohlaydi? Eugene Skyler Turkiston asarida Qo'qonga uyushtirgan safarida parvonachi lavozimini qaysi lavozim bilan izohlaydi? General lavozim bilan. To'ppa to'g'ri, general. Va so'nggi savol. Kalligi sabab kulgiga qolib, maktabga bormay, 5-sinf kallasi bilan qolib ketgan badiiy asar qahramoni siz aytgandek Ziyodulla Chavandoz. Otkishnagan oqshom. Yaxshi o'qiganman, yaxshi ko'raman shu asarni. Rahmat. Demak, 5ta savoldan 4tasiga javob berdilar va 80 ballni qo'lga kiritdilar. Rahmat sizlarga. Sog' bo'ling. Xitoyberdiy va Shahnoz, Vobkent tumani 7-chi maktab o'qituvchisi, 1992 yilda tavallud topganlar. 19-chi variant. 1-chi savol. Xurshid Do'stmuhammadning Bozor romanida odamga kissasidagi pulidan-da yaqinroq deya nimaga ta'rif berilgan? Qaytaraman. Xurshid Do'stmuhammadning Bozor romanida odamga
qissasidagi pulidanda yaqinroq deya nimaga ta'rif berilgan? Mehr oqibat. O'limga. Ikkinchi savol. Xayriddin Sultonovning Boburinoma asarida inqilobdan burun Oq podshohning akasi, knyaz Konstantin Romanov shikor qiladigan joy haqida aytiladi. Xo'sh, u qayerda shikor qilgan? Xayriddin Sultonovning Boburinoma asarida inqilobdan burun Oq podshohning akasi, knyaz Konstantin Romanov shikor qiladigan joy haqida aytiladi. Xo'sh, u qayerda shikor qilgan? Bilmayman. Oqtosh. Uchinchi savol. Suv shu qadar shurki, yuz yuvsangiz betingiz oppoq tusga bo'yaladi. Cho'milmoqchi bo'lsangiz, suv yuzda qalqib yurasiz. Qiziqarli geografiya kitobidagi ushbu ta'rif qaysi dengizga nisbatan qo'llangan? Suv shu qadar shurki, yuz yuvsangiz betingiz oppoq tusga bo'yaladi. Cho'milmoqchi bo'lsangiz, suv yuzida qalqib yurasiz. Qiziqarli geografiya kitobidagi ushbu ta'rif qaysi dengizga nisbatan qo'llangan? Vaqt kam qolyapti, qolgan. O'lik dengiz. 4-chi savol. Rasul Hamzatovning mening Dog'istonim asarida aytilishicha bir tog'lik yigit rus qizini sevib qolibdi, lekin ota-onasi o'g'limizni o'rusga uylantirmaymiz deb turib olishdi. Shunda qiz bir yo'l tutibdi. Shundan so'ng ularning to'yi bo'libdi. U qanday yo'l tutgan? Savol tushunarlimi? Qanday yo'l tutdi? Yigitga avar tilida xat yozgan. Va so'nggi savol, Turgenevning Otalar va bolalar romanida Yevgeniy Bazarov qanday kasallikdan vafot etadi? Turgenevning Otalar va bolalar romanida Yevgeniy Bazarov qanday kasallikdan vafot etadi? Bilmadim. Javob yo'q. Demak, bu terilama kasalligidan. Sizda bu shartda balg' o'lkirish imkoniyati bo'lmadi. Keyingi faoliyatingizga omad tilaymiz. Rahmat. Navbatdagi ishtirokchi Muhammad va Mahbuba, Buxoro tumani. 13-chi ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktab o'quvchisi, 1993 yilda tavallud topganlar va ularga 5ta savol beriladi. 5tasidan nechtasiga to'g'ri javob beriladi? Buni hozir guvohi bo'lamiz. Demak, Mahbubaxon 4-chi variantni tanladilar. 1-chi savol. Dostoyevskiyning Jinoyat va jazo romanida kim Raskolnikovning hujrasini kema kayutasiga o'xshatadi? Savol takrorlayman. Kim? Razyumixan. To'g'ri. Ikkinchi savol. Yoshlik jurnalida chop etilgan Telegramma hikoyasidagi notanish ayol eskizi qaysi rassom ijodidan edi? Bilmayman. Ivan Kramski. Javob bo'lmadi. Uchinchi savol. Qiziqarli bilimlar olamida kitobida qayd etilishicha qonning buzilishi sepsis kasalligining davosi shu vaqtgacha yo'q edi. Uni oson davolaydigan dorini ayting. Sepsis kasalligini? Qiziqarli bilimlar olamida qayd etilishicha qonning buzilishi, ya'ni sepsis kasalligining davosi shu paytgacha yo'q edi. Uni oson davolaydigan dorini ayting. Ampitsilin. Ampitsilinni kashf etilish. Ampitsilin, penitsilin bitta narsada. Penitsilin, ampitsilin bitta narsada, to'g'ri. To'g'ri. 4-chi savol. Go'rog'lining tug'ilishi dostonida Ravshanbek Xunxor shohdan ko'zining xuni o'rniga olgan otning laqabi nima edi? Go'rog'lining tug'ilishi dostonida Ravshanbek Xunxor shohdan ko'zining xuni o'rniga olgan otning laqabi nima edi? Xoliqmi? Ot laqabi so'ralyapti. Ot laqabi. Eslolmadim. Javobingiz? Eslolmadim. Javob yo'q. Ko'k temir. Va so'nggi savol, Chingiz Aytmatovning Asrga tatigulik kun romanidagi Abu Tolib Qutboyevning kasbini ayting. Abu Tolib Qutboyevning kasbini ayting. Temirchi chilangar. Geografiya muallimi. Savol, javob noto'g'ri bo'ldi. Hech qisi yo'q. Mahbubaxon 5ta savoldan 2tasiga to'g'ri javob berdilar va 40 ballni qo'lga kiritdilar. Nazar va Gulruh Romitan tumani 18-chi maktab o'qituvchisi 1995 yilda tavallud topgan. Gulruh sizga 17-chi variant tushdi. Birinchi savol. Eugene Skylerning Turkiston asariga ko'ra bir qism harbiylar general Veryovkin armiyasiga qo'ng'iroqda qo'shilish uchun ketayotganida
Kimler tomonidan qirib tashlanadi? Qo'qon askarlari tomonidan. Qo'qon askarlari tomonidan. Turkmanlar tomonidan. İkinci savol. Qiziqarli bilimlar olamida kitobida aytilishicha, qaysi sayyoh birinchi bo'lib Avstraliyaga qadam qo'ygan? Abel Tasmaniya. Tasman. James Cook. Uchinchi savol. O'tgan kunlar romanida yozilishicha, Toshkentga musulmonqul 5000 sipoh jo'natganda Yusufbek Hoji Otabekka nima maqsadda xat yozadi? Qaytaraman. O'tgan kunlar romanida yozilishicha, Toshkentga musulmonqul 5000 sipoh jo'natganda Yusufbek Hoji Otabekka nima maqsadda xat yozadi? Shu uzoqroq yurishini maslahat beradi-da. Sabab? Chunki o'g'li bo'lganligi uchun-da bu nimaga? Dushmanlarga bu hozir. Savolni qaytaring. O'tgan kunlar romanida yozilishicha, Toshkentga musulmonqul 5000 sipoh jo'natganda Yusufbek Hoji Otabekka nima maqsadda xat yozadi? O'sha davrdagi muhitni aytib etadi va o'zidan nima bo'lishini xohlaydi-da. O'zini asrashini xohlaydi otasi. Vaziyat zamonni nazarda tutib. Vaqtni to'xtatamiz. To'g'rimi? Demak, javob qabul qilindi. Otabekda fitnachini o'ldirmasliklar uchun. Ya'ni o'zini asrash uchun. Aynan mazmun yaqin kelganligi uchun qabul qilindi. Vaqt ketdi. 4-chi savol. Xayriddin Sultonovning Boburiy nomi asarda qayd etilishicha, Rangun hozirgi qaysi davlat? Xayriddin Sultonovning Boburiy nomi asarda qayd etilishicha, Rangun hozirgi qaysi davlat? Slovakiya. Slavyanlar davlati nazarda tutilyaptim. Yo'q, Myanma. Va so'nggi savol, Dostoyevskiyning Jinoyat va jazo romanida Raskolnikov singlisining ismi kim? Dostoyevskiyning Jinoyat va jazo romanida Raskolnikov singlisining ismi kim? Dunya. Avdotiya. Avdotiya, lekin qisqartilgan holati dunyoda baribir. Dunya Dunichka deyiladi. Chunki mana Bazarov ham yoki boshqa qahramonlar familiyasi yoki ismi keltiriladi. Tushunarli, tushunarli. Demak, siz tezkor savol javob qismida ikkita savolga to'g'ri javob berib 40 ballik qo'l kiritdingiz. Rahmat. Ko'rsatuvni davom ettirgan holda keyingi ishtirokchini taklif etamiz. Marhamat, Xamrayeva Dilbar. Qo'qon tuman 3-chi maktab o'quvchisi, 1993 yilda tavallud topganlar. Dilbarxon 16-chi variantni tanladilar. Birinchi savol, O'lmas Umarbekovning Fotima Zuhra romanida eng yaxshi ko'rgan maqoli "Och qornim, tinch quloğim" bo'lgan va buni o'z hayot dasturiga aylantirgan obraz. Och qornim, tinch quloğim. Men kim yo'q, lekin o'qigandim shuni. Vaqtingiz ketyapti. Javob yo'qmi? Demak, javob yo'q. Ikkinchi savol. Javobini ayt. Militsiya amaldori Sobirjon Siddiqov. Dostoyevskiyning Jinoyat va jazo romanida Raskolnikov sutxo'r kampirga garov sifatida nimani olib keladi? Nima? Soatini olib keladi. Alyona Ivanovna. Kumush soat, to'g'ri javob. Uchinchi savol. Sog'diyona romanida Germes ibodatxonasi oldida suhbat qurgan kishilar Eronga qarshi urush Elladaga ikki taraflama foydali deydi. Biri o'lja, ikkinchisi nima? Nima? Savol takrorlayman. Sog'diyona romanida Germes ibodatxonasi oldida turgan suhbat qurgan kishilar Eronga qarshi urush Elladaga ikki taraflama foyda deydi. Biri o'lja, ikkinchisi esa nima? Shon-shavqatmi? Shunaqa nima deydi? Noto'g'ri. Shaharni to'ldirib yuborgan tilanchilardan qutulish. 4-chi savol. Erik Mariya Remarkning Uch og'ayni romanida Robert faylasuflardan ham ustun qo'ygan kasb egalari kimlar? Erik Mariya Remarkning Uch og'ayni romanida Robert faylasuflardan ham ustun qo'ygan kasb egalari kimlar? Faylasuflardan.
harbiyler dedim. Harbiyler? Cevap not doğru, çevirler. Ve sonki soru, Erkin Vahid'in sözü latafatı toplamda getirişçe, Hindistan'da kamine sözü kan neyman onu anlatadı? Hindistan'da mı? Kamine sözü? Men degani. Ha? Hindistan'da kan neyman onu anlatadı? Anlığını bulmayayım, ben tahmin kılam, u degani mi? U. Çünmem değil mi? U. Kamine sözünü eğer işletseyiz, paskeş degen bana onu bildirirken. Demek, Hamra ve Dilbarxon 500 soldan bir taske doğru cevap verdiler ve 20 balı kolge kırdılar. Nabadaki iştirakçımız Kavmiyev Babar Beşkutuman 5. maktab, otoşisi 1994 yılda tavallı topgarlar. Babar sizge 18. varayın tüştü, birinci savol. Kamyonning begona qissasida Merso onasining dafn marosimidan qaytgach, Mari bilan qaysi aktyor ijrosidagi kinoni ko'rishga boradi? Qaytaraman. Kamyonning begona qissasida Merso onasining dafn marosimidan qaytgach, Mari bilan qaysi aktyor ijrosidagi kinoni ko'rishga boradi? Javob Fernandel. Ikkinchi savol. Pasternakning Doktor Jivago romanidagi Tania Bezochiridova kim? Pasternakning Doktor Jivago romanidagi Tania Bezochiridova kim? Lara va Yurining nikohsiz tug'ilgan qizi. 3-savol. Qiziqarli bilimlar olamida kitobiga ko'ra dunyodagi eng baland sharshara qaysi? Eng baland Victoria. Angel. 4-savol. Kafansiz ko'milganlar asarida aytilishicha sud bo'lishi oldidan qahramon, ya'ni Shukrullohga dalda bo'lgan Umid she'ri kimning qalamiga mansub? Kafansiz ko'milganlar asarida aytilishicha sud bo'lishi oldidan qahramon ya'ni Shukrullohga dalda bo'lgan Umid she'ri kimning qalamiga mansub? Umid she'ri. Giyoti. Va so'nggi savol, o'tgan kunlar asari voqealari qaysi fasldan boshlanadi? Qaysi fasldan boshlanadi? O'tgan kunlar asari voqealari qaysi fasl? Qish. Qish javob to'g'ri. Siz bu şartta bitta doğru cevap bilan 20 balli qo'l kirdingiz. Davom etamiz, navbatdagi ishtirokchimiz Hamdam va Shamshoda Buxoro shahar 24-chi ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabi. 1996 yilda tavallud topganlar Shamshoda bitta savolni ko'rsatadilar va uni hakamlar hay'ati o'qib eshitadi. Shamshoda esa o'ylaymizki 5ta savoldan 5tasiga javob beradi. Shamshodaxon tayyorsiz? Demek 12. variant. Birinci savol. Ray Bradbury'nin Mars'ga hujum asarida yashil burchak, oq tuslar, tinch, adir, biroz dam ol kabilar nimalarning nomi edi? Ray Bradbury'nin Mars'ga hujum asarida yashil burchak, oq tuslar, tinch, adir, biroz dam ol kabilar nimalarning nomlari edi? Qabristonlarning. Javob to'g'ri. Ikkinchi savol. Yoshlik jurnalida yozilishicha qaysi ijodkor talabalikning birinchi kursidan boshlab to qonuniy kvartirasi ega bo'lguniga qadar Toshkent shahrida 37 joyda ijarachi bo'lib yashaydi. Yoshlik jurnalida yozilishicha qaysi ijodkor talabalikning birinchi kursidan boshlab to qonuniy kvartirasi egasi bo'lguncha Toshkent shahrida 37 joyda ijarachi bo'lib yashaydi. Xayriddin Sultonov. To'g'ri. Qiziqarli bilimlar olamida kitobida yozilishicha 13. asrda Italiyada ixtiro qilingan va uni odatda qo'lda ko'tarib yurishgan. Gap nima haqida bormoqda? Qiziqarli bilimlar olamida kitobida yozilishicha 13. asrda Italiyada ixtiro qilingan va uni odatda qo'lda ko'tarib yurishgan. Gap nima haqida bormoqda? Ko'zoynak. To'g'ri. 4-chi savol. Boris Pasternakning Doktor Jivago romanida Yuri Jivago Uralga kelib, qaysi muassasada to'satdan Larani uchratib qoladi? Boris Pasternakning Doktor Jivago romanida Yuri Jivago Uralga kelib, qaysi muassasada to'satdan Larani uchratib qoladi? Kutubxonada. To'g'ri javob. Va so'nggi savol. Somerset Moimning Oy va chaqa, Oy va sariq chaqa romanida aytilishicha Charles Stricklandga
shon shuhrat keltirgan asarlar qayerda yaratilgan? Somerset Moyimning Oy va sariq chaqa romanida aytilishicha, Charles Strickland'ga shon shuhrat keltirgan asarlar qayerda yaratilgan? Tayetda, ya'ni Papa 7ga qarashli Tayetda orolida. To'ppa to'g'ri. Voh, xudojon. Demak, Shamshodaxon 5 ta savoldan 5 ta to'g'ri javob berib 100 balli qo'lga kiritdilar. Bravo, qoyil. Navbatdagi ishtirokchimiz Arabova Shohida. Peshku tuman 23 maktab 1992 yilda tavallud topganlar. Demek şu ko'tarinkilikda davom etamiz. 7-chi variant tushdi sizga. Birinchi savol. Eugene Skylerning Turkiston asarida yozilishicha kunduz kuni G'arbiy Amerikaning Denver shahrini eslatadigan shahar qaysi? Qaytaraman. Eugene Skylerning Turkiston asarida yozilishicha kunduz kuni G'arbiy Amerikaning Denver shahrini eslatadigan shahar qaysi? Samarqand. Toshkent. Ikkinchi savol. Turgenevning Otalar va bolalar romani qahramonlaridan biri Yevgeniy Bazarov qaysi kasb egasi edi? Turgenevning Otalar va bolalar romani qahramonlaridan biri Yevgeniy Bazarov qaysi kasb egasi edi? O'qituvchi. Tabib. 3-chi savol. Qiziqarli geografiya kitobida yozilishicha yerning sharsimon shaklida ekanini O'rta Osiyoda birinchi bo'lib kim isbotlagan? Beruniy. Beruniy javob to'g'ri. 4-chi savol. Men endi koinotni boshqarishni bilaman. Shu holimda million dollarning orqasidan chopib yuramanmi? Abduqayim Yuldoshovning Puankari hikoyasida keltirilgan ushbu so'zlar kimga tegishli? Perelman demoqchi. O'z asli Perelman. Demak, qabul qilinadi. Va so'nggi savol, Yoshlik jurnalida yozilishicha romantiklar, yorqiroq bulutlar romanlari muallifi kim? Yoshlik jurnalida yozilishicha romantiklar, yorqiroq bulutlar romanlari muallifi kim? Bilmayman. Konstantin Paustovskiy. Demak, sizda bu shartda 2 to'g'ri javob va 40 ball. Keyingi ishtirokchimiz Fozil va Feruza, Qorovul bozor tumani, Buxoro davlat universiteti talabasi 2000 yilda tavallud topganlar. Demak, Feruzaxon 8-chi variantni tanladilar. Birinchi savol. Ot kishnagan oqshom qissasida shunday maqol keladi. Eshak yiqitsa, tuyog'ini to'shaydi. Xo'sh, ot yiqitsa-chi? Mikrofonga iltimos. Bo'ynini. Yolini to'shaydi, yolini. Bu noto'g'ri aytdi. Yolini deydi. Ikkinchi savol. Rasul Hamzatovning Mening Dog'istonim asarida umri davomida necha yuzlab anketa to'ldirgani va lekin birorta anketada bir savol yo'qligini ta'kidlaydi. Bu qanday savol edi? Rasul Hamzatovning Mening Dog'istonim asarida umri davomida necha yuzlab anketa to'ldirgani va lekin birorta anketada bir savol yo'qligini ta'kidlaydi. Bu qanday savol edi? Javob yo'q, vataningni sevasanmi degan savol bo'lmaydi deydi. 3-chi savol. Yoshlik jurnalida chop etilgan Ona va tabassum hikoyalari muallifi kim? Ona va tabassum hikoyalari muallifi kim? Yoshlik jurnalida chop etilgan. Botir Zokirov. O'zi xonanda lekin hikoya yozgan ekanlar. 4-chi savol. Miguel de Cervantesning Don Quixot romanida Don Quixot yaroq bordori Sancho Pansoga bir umrlik mulk sifatida nimani va'da qiladi? Miguel de Cervantesning Don Quixot romanida Don Quixot yaloq bordori Sancho Pansaga bir umrlik mulk sifatida nimani va'da qiladi? Qilich. Javob noto'g'ri. O'z jasorati bilan zab etadigan birinchi orolni. Va so'nggi savol. Go'rovlining tug'ilishi dostonida Xunxar shoh nima uchun Ravshanbekning ikki ko'ziga ham qizigan otash kurakni bostirib, uni ko'r qildirgan edi? Savol takrorlayman. Go'rog'lining tug'ilishi dostonida Xunxor shoh nima uchun Ravshanbek ikki ko'ziga qizigan otash kurakni bostirib, uni ko'r qildirgan edi? Javob yo'q. 30 ming otidan 3 tasigini
üçtasini gine tulpor sanagani uchun izzat nafsiga tekkani uchun. Afsus Feruzaxon bal to'play olmadingiz. İkinci şart oxirgi ishtirokchi Cho'leyeva Malohat Olot tumani. 14-chi ixtisoslashtirilgan davlat umumta'lim maktabi o'qituvchisi 1996-yilda tavallud topganlar. Ko'ramiz 5ta savol va nechtasiga javob bera oladilar. Malohat sizga 11-chi variant tushdi. Birinchi savol. Dostoyevskiyning Jinoyat va jazo romanida Rodion Raskolnikovning fikricha, uning tashqi ko'rinishidagi nima o'ta yaqqol ko'zga tashlanadi va buni atrofdagilar eslab qolishi mumkin. Qaytaraman. Dostoyevskiyning Jinoyat va jazo romanida Rodion Raskolnikovning fikricha, uning tashqi ko'rinishidagi nima o'ta yaqqol ko'zga tashlanadi va buni atrofdagilar eslab qolishi mumkin. Ko'zining rangi. Shlyapasi. Ikkinchi savol. Ernest Hemingway'ning Alvido qurol romanida qaysi xalqqa nisbatan ajoyib bir kichkina xalq raqsni yaxshi ko'rishadi, xuddi fransuzlarga o'xshaydi deya ta'rif beriladi. Qaytaraman. Ernest Hemingway'ning Alvido qurol romanida qaysi xalqqa nisbatan ajoyib bir kichkina xalq raqsni yaxshi ko'rishadi, xuddi fransuzlarga o'xshaydi deya qaysi xalqqa ta'rif berilgan? Yaponlarga. 3-chi savol. Habibulla Qodiriyning Otam haqida asarda yozilishicha, O'tgan kunlar romani ilk bor qancha nusxada nashr etilgan? Habibulla Qodiriyning Otam haqida asarda yozilishicha, O'tgan kunlar romani ilk bor qancha nusxada nashr etilgan? 1.5 ming. 10 ming nusxada. 4-chi savol. Isaac Asimovning Koinot oqimlari romanida aytilishicha, galaktikadagi qaysi sayyora radioaktiv va kimsasiz bo'lib qolgan? Qaytaraman. Isaac Asimovning Koinot oqimlari romanida aytilishicha, galaktikadagi qaysi sayyora radioaktiv va kimsasiz bo'lib qolgan? Yer sayyorasi. Va so'nggi savol. Alisher Navoiyning Mahbub ul Qulub asarida kimlar ustiga kitob ortilgan eshakka o'xshaydi deyiladi? Alisher Navoiyning Mahbub ul Qulub asarida kimlar ustiga kitob ortilgan eshakka o'xshaydi deyiladi? O'z aqlidan unumli foydalanmaganlar. Adashmasa. Demak, to'g'ri bu ilmiga amal qilmaganlar deyiladi. To'g'ri deb qabul qilsa bo'ladi va siz bu shartda 20 balli qo'l kiritdingiz. Ikkinchi shart tezkor savol javob sharti o'z nihoyasiga yetdi. Hakamlar hay'ati ishtirokchilarimizga qo'ygan ballarni yana bir bor o'qib eshitiradilar. Marhamat. Yosh kitobxon tanlovi Buxoro viloyati 20-30 yosh toifasi ikkinchi shart bo'yicha ishtirokchilar quyidagicha baholandi. Hamdam va Shamshoda 100 ball, Shoim va Gulshod 80 ball, Muhammadova Mahbuba 40 ball, Gadoy va Zarnigor, Xudoyberdi va Shahnoza afsuski ball qo'lga kirita olmadilar. Hamray va Dilbar 20 ball, Cho'li va Malohat 20 ball, Arab va Shohida 40 ball, Qavmiyev Bobur 20 ball, Nazarova Gulruh 40 ball, Yarashova Mohloroyim 100 ball, Norboyev Nurmuhammad 20 ball, Sayliyeva Sobira 20 ball, Xayrullayeva Marhabo 40 ball, Fozilova Feruza afsuski ball to'play olmadilar, Qahorova Zarnigor 20 ball. Neytral shaxslardan tashkil topgan hakamlar hay'ati a'zolariga ham shaffoflik uchun o'zimizning tashakkurimizni bildiramiz. Endi esa so'z Yoshlar ishlari agentligi Buxoro viloyat boshqarmasi mutaxassisi Narzullayev Sherzod Orifovichga. Marhamat. Avvalo, assalomu alaykum hamaga. Bugungi Yosh kitobxon tanlovidan bir narsani xulosa chiqardimki, Yosh kitobxon tanlovi yildan yilga o'zini qamrovini, o'zini saviyasini, o'tish tashkiliy jarayonlarini kengaytirishi bilan bir qatorda yoshlarning bilim saviyasini ham shu darajada kengaytirayotganligini bugun guvohi bo'ldim. Chunki o'zaro bahsni borishi, 2 ball, 3 ball, 1 ball farq bilan ishtirokchilarimizni yonma-yon ketishlari bu o'sha yoshlarimizni, kitobxonlarimizni kitobxonlikka bo'lgan, kitob o'qishga bo'lgan mehrini qadar yuqori ekanligini ko'rsatib berdi. Yana bir narsaki, bugungi 20-30 yosh toifasida ko'proq ustozlarimiz qatnashdi bu tanlovda. Ustozlarimizning bilim saviyasi shu darajada yuqori, bir-biri bilan bahsga kirishadigan, kitoblarni o'qigan, joyga kelgan paytida jurilarimiz, hakamlar hay'ati bilan bahsga kirishib ketishi bu demakki, bizni bolalarimizga, yoshlarimizga bilim berayotgan ustozlarimiz biz uchun juda ham yuqori saviyali ekanligini
yana bir bor o'zlari ko'rsatib berdilar. Bugungi ishtirok uchun, bugungi yuqori ko'rsatkich uchun barchaga kattakon rahmat. Rahmat, tashakkur. Endi esa taqdirlash marosimiga navbatda taqdim etamiz. Yosh kitobxon tanlovining Buxoro viloyat bosqichi 20-30 yosh toifasida faol ishtirok etganligi uchun Xayrullay va Marhabo sertifikat bilan taqdirlanadi. Xuddi shunday sertifikat bilan Qahhor va Zarnigor taqdirlanadi. Marhamat. Xuddi shunday sertifikat bilan Qavmiyev Bobur taqdirlanadi. Xuddi shunday sertifikat bilan Fosil va Feruza taqdirlanadi. Xuddi shunday sertifikat bilan Norboyev Nurmuhammad taqdirlanadi. Marhamat. Xuddi shunday sertifikat bilan Sayliyeva Sobira taqdirlandi. Marhamat. Xuddi shunday sertifikat bilan Nazarova Gulruh taqdirlanadi. Xuddi shunday sertifikat bilan Xudoyberdiyeva Shahnoza taqdirlanadi. Olqishlab turamiz o'rtoqlar. Xuddi shunday sertifikat bilan Xamrayeva Dilbar taqdirlanadi. Xuddi shunday sertifikat bilan Arab va Shohida taqdirlanadi. Albatta. Navbatdagi tabrikni Joli va Malohat sertifikat bilan taqdirlandi. Marhamat. Xuddi shunday sertifikat bilan Gadayeva Zarnigor taqdirlandi. Xuddi shunday sertifikat bilan Muhammad va Mahbuba taqdirlanadi. Tanlovning eng kulminatsion nuqtasiga yetib keldik. 3-chi, 2-chi, 1-chi o'rinlarni aniqlaymiz. Yosh kitobxon tanlovining Buxoro viloyat bosqichi 20-30 yosh toifasida faol ishtirok etib faxrli 3-chi o'rinni egallaganligi uchun Shoim va Gulshod Shoim qizi diplom bilan taqdirlanadi. Qarsaklar olqishlab turamiz. Qolaversa voucher 3-chi o'rin, mobil telefon taqdim etilmoqda. Yosh kitobxon tanlovining Buxoro viloyat bosqichi 20-30 yosh toifasida faol ishtirok etib, faxrli 2-chi o'rinni egallaganligi uchun Yarash va Mohlaroyim Shuhrat qizi taqdirlanadi. Qarsaklar. 2-chi o'rinlar muborak bo'lsin. Planshet marhamat, voucherni ham qabul qilib olasiz. Hayajonli daqiqalar, hurmatli tomoshabinlar, qolaversa ishtirokchilar. Diqqat qiling. Yosh kitobxon tanlovining Buxoro viloyat bosqichi 20-30 yosh toifasida faol ishtirok etib, faxrli 1-chi o'rinni egallaganligi uchun Hamdamova Shamshoda Said Ahmad qizi taqdirlanadi. Marhamat, diplom bilan. Qarsaklar olqishlab turamiz. Muborak bo'lsin. Zamonaviy noutbuk 1-chi o'rin qo'lga kiritgan Shamshodaxonga aynan respublikaga yo'llanmani ham sizlarning qarsagingiz ostida taqdim etamiz. Yosh kitobxon teletanlovi Buxoro viloyati bosqichi 3-ta yosh toifasida o'z nihoyasiga yetdi. Ishtirokchilar ko'p, g'olib esa bitta. G'olib esa respublikaga yo'llanmani qo'lga kiritdi. Biz hurmatli tomoshabinlar sizlar bilan xayrlashmaymiz. Keyingi sonlarimizda ko'rishguncha deb qolamiz. Xayr.